Hamma assalomu alaykum. Bugun ikkinchi podkast, komment podkast. Ikkinchi mehmonimiz ham Jahon Panda, Instagramda hamma biladi. Trener, nutritsiolog. Hozirgi zamonda nutritsiolog eng kerakli odam, asosan mana bilaman nima uchun men ves yig'ib ketganman. Bugun birinchi podkastdan keyin auditoriya ko'tarildi. Odamlar tanishib boshladi. Baram o'zi internet, Instagram birinchi o'rinda turibdi-da. Instagram yurg'izmasa hech kim tanimaydigan bo'lib qolgan. Shunaqa zamon kelgan. Instagram zamon talabi bo'lib qoldi. Xorazm ketib keldingiz. Xorazmda rasmlar tushdi odamlar. Zvezdalik bo'ldimi? His qilyapsizmi o'zi? Da, o'zi. Yoqimli. Plus tomoni bormi yo? Yo'q, plus tomoni bor. Yana ham o'zida ustida ishlashga. Dalshi. Просто bir xilla endi ilhom beradi. Просто bir xilada men shuna erishdim, billa yetadi, men darshni nima qilaman dedi. Sizdan nabarot. Mas'uliyat beradi, ilhom beradi. Mas'uliyat. Birinchi o'rinda mas'uliyat. Zo'r. Nima yana o'zi kelajakda planlar qanaqa? Men shu sohada darsh xudoolisi o'sib, yana misol uchun YouTube platformasi bor, sekin-sekin. Misol uchun insonlarga nima deydi? Ko'proq informatsiya berish, mana shu topoviy dunyodagi всемирный nimaga darajaga chiqishda o'zimiz sohamizda xudo xolasa. Soha bo'yicha yurgizish. Aka baram rivojlantirish. Ko'ryapsiz nima Instagramda подписчиклар bor. Подписаться qilmasdan o'zi ham tomosha qilayotganlar ham bor-da. Shunaqa ham ko'pmi sizda? Shunaqa ham ko'p. Protsenti anaqa kattaroq protsent. Axvat zo'r bo'lyapti-yu, lekin подписчик, misol uchun axvat yaxshiroq, misol uchun reelslar prosmotr 200 ming, 300 ming bo'ladi-yu, подписчик 60 mingta shunaqada. O'zingiz anaqa qilib ko'rsangiz bo'ladi. Va ne подписчикlar ko'proq. Qanday shular amatsiz? Roma gapingiz bormi shunaqa подписаться qilmasdan tomosha qilayotgan ekan? Birinchidan xohish o'zlarining qo'lida-ku narsa. Misol uchun значит hali достойный emasmiz u darajada. Shuning uchun o'zimiz ustimizda ishlashim kerak deyman-da, o'zim ustimda ishlashga harakat qilaman. Значит men достойный emasman o'sha ne подписчикlarga. Men yana o'zim ustimda ishlashim kerak deb ishlayman. Siz bu tomondan o'ylayapsiz. Bu tomondan o'ylayman. Tangani bu tomondan o'ylayman. Biz yomon tomonni o'ylaymiz-da, bira. Подписаться qilmasdan kiraysan deb biz mana shu tomonni o'ylaymiz-da. Yo'q, aslida shunday o'zi, lekin просто agressiyani ham biz mana shu sport sohasida to'g'ri yo'nalishda ishlatamiz-da, o'zimiz ustimizda ishlashga. Agressiyani, misol uchun agressiya bilan qildingizda, chunki bez agressiya bo'lmaydi-da. Agressiya bu testosteron degani. Testosteroningiz bo'lmasa agressiya bo'lmaydi. Bez agressiya siz mana bunaqa natijaga erishishingiz qiyin bo'ladi. Chunki trenirovkada, mashg'ulotda, любой sportda sportsmenlar bilishadi, agressiya birinchi o'rinda turadi. Agressiya kerak. Azart. Da. Usiz bo'lmaydi baribir. Bez agressiya bo'lmaydi. Nikak. U jenskiy gormon baland bo'lgan nimalarda u narsa agressiya yonishi qiyin bo'ladi. Agar nutritsiolog hozir polnasiz nima yeyishini ertalabdan turgandan o'zi polnasiz shu bugungacha ves tashlash uchun birinchi navbatda o'zi nima qilish kerak? Qon topshirish kerak, yana nimalar qilish kerak? Yo'q, mana kilogrammingiz, bo'yingiz, mana bu qorin o'lchamlaringizdan kelib chiqib, 0% kelib chiqib sizga o'sha defitsit kaloriy harakatingizga nisbatan past kilokaloriya ovqatlanish rejimi tartibi tuziladi. Defitsit kaloriyani hisobiga, lekin kibujni to'g'ri hisoblab, ya'ni kilokaloriya, belok, jir, uglevodni to'g'ri hisoblab, shu mishsangizdan ham olib qo'ymaslik uchun sekin-sekin jiringizdan oladigan defitsit kaloriy pitaniya, ya'ni to'g'ri ovqatlanish tuziladi. Samarqandda to'g'ri ovqatlanish iloji bormi aka o'zi? Bu joyda iloji bor, odamda xohish bo'lsa. Bu endi baram nimadan-da, endi qanday выносливости bo'lsa, o'zi xohishi bo'lsa-da, agar xohish bo'lmasa qiyin-a u narsa. Yo'q, xohish bo'lmasa qiyin. Birinchi o'rinda xohish kerak albatta. Xohish bo'lmasa qiyin. Bez diyeta yo'qotib bo'lmaydi. Faqat, например, diyeta ushlamasa, faqat sport. Yo'q, baribir birinchi o'rinda mana tanangiz, muskulingiz bor, to'g'ri, suyaklaringiz bor. Inson tanasi qurilishida nimalar asoslari borligini ko'rib chiqish kerak-da. Biz iste'mol qiladigan narsalarimiz o'shalarni stroy materiallar ekan. Просто stroy materialni biz to'g'ri tanlashimiz kerak. Pishgan g'ish bilan qurdingiz qanaqa-yu, misol uchun, yoki bo'lmasa oddiy penoblok bilan uy qursangiz qanaqa bo'ladi, misol uchun. Farqi bor-a? Xuddi shunday pishani ham, yeyotgan ovqatingizda ham, og'izdan kirayotgan narsa ham shu tanangiz qurishi o'shandan bo'ladi. Nimadan qursangiz, o'shandan quriladi tanangiz. Просто o'sha ovqatlanish anaqasini, kачествосini to'g'ri tanlashingiz kerak birinchi o'rinda. Например, nimalar kiradi to'g'ri ovqatlanish ekan, например? Oddiy oqsil, jir, to'g'ri jirlar, ya'ni yog'lar, yog' ham kerak bo'ladi, uglevod kerak bo'ladi, energiya. Men masalan o'zi grechkaga o'tirsam, grechka yoki tovuq normalniy, men tovuq bilan zo'r jo'raman. Tovuq yesam, faqat grechka yesam, shuni anasini yesam, asosda ketaveradimi ves yo? Yo'q, qarang, men bitta narsa. Ikki xil
vес tashlash borda. Ma'noli va ma'nosiz. Ma'nosiz deganda, misol uchun, общий nima deydi, defitsit kaloriyni qanaqa qilasiz? Mana bu intervalniy goladaniya qilib dieta qilishadi ko'pchilik. Kim nima smuzlar tayyorlab ichishadi, boshqa qiladi. Da, u vес tashlaydi, lekin ma'nosiz tashlaydi. Ya'ni figura oqroq, teri oqroq. Uni более упругиroq, mishsa o'stirib, ikkita protsess qilsangiz, tagida mishsa o'stirib, jirni yo'qotsangiz, более подтянутый bo'lasiz, u ma'noli bo'ladi. O'sha ma'noli bo'lish uchun o'sha stroy materialni to'g'ri tanlash kerak bo'ladi. Lekin bu degani faqat grechka bilan tovuq go'shti emas. Misol uchun, to'g'ri bor. To'g'ri, любой narsani yeb, anaqa figura chiqarsa bo'ladi degan mutaxassislar ko'p. To'g'ri, men u narsani inkor qilmayman. Iloji bor. Faqat uni kontrol qilish kerak. Mana misol uchun siz mutaxassissiz, menga bu narsani yesang, oz yesang, figura qilasan, короче, deyapsiz. U shirin orzuda u. Orzu erishsa bo'ladigan orzu, lekin shirin orzu. O deyman, davay deyman, siz menga tuzib berasiz, bilasiz. Mana shuncha yesa, mana shuncha gramm yesa, mana shuncha gramm yesa. Lekin 90% odamlar bu narsani kontrol qila olmaydi. Shuning uchun biz strogi o'sha siz aytayotgan grechka bilan tovuq go'shtini berishga majbur bo'lamiz. Odamlarning gapi o'zida-da. Iloji yo'q. Biz shuning uchun maksimalniy darajada strogi dieta beramiz. U sila voli ham kerak-da, жёсткий. Da. Xohish ham kerak-da o'zi. Xohish kerak bo'ladi. Ro'za payti shaka treningga qanday bo'lyapti ro'za payti? Ro'za payti u nima deydi? Birinchi o'rinda bizga berilgan farz amalda bu. Biz farz amalda ko'pchiligimiz ro'kach qilib o'zimizga dam olish yasab olamizda. Aslida bu farz amal har doimgi yashayotgan turmush tarzingizda nafsingizga berilgan imtihon kunlaridir. Duolar ijobat bo'ladigan oy. O'shaning uchun bu oyda har doimgi yashayotgan turmush tarzingizda yashab, prosta o'sha nafsingizni imtihoningizdan bir oygina o'tib olishingiz kerak bo'ladi, xolos. Bu degani trenirovkani tashlab qo'yishga bahona yoki bo'lmasa qanaqadir og'ir mehnatdan qochishga bahona degani emas. Har doim turmush tarzida yashash kerak. Mishsalarni ham shu tonusda ushlab turish kerak, чтобы tanani, figurani saqlab turish uchun. Endi hammada har xil. Misol uchun, men ro'za paytida mishsalar yaxshigina dam olib, yaxshigina o'sadi endi. Siz o'zi trening qilyapsiz ro'za paytida? Da. Iftordan keyinmi yo ertalabmi? Shogirdlarim. Bir xil payt iftordan oldin, bir xil payt iftordan keyin. Vaqtga qarab, shogirdlar kelib ketishi vaqtiga qarab. Nechta shogird hozir? Hozir общий offline, online qo'shganda bir 200 ga yaqin shogirdim. Wow. Online bersang normalmi yoki o'zgarishlar bo'ladimi online? Da, kerak. Ularni prosta kontrol qila olmaysiz-ku. Yo, o'zingizning nimasiga-da. Onlaynda ko'proq bilasizmi? Masofadan turib kela olmaydigan, ko'proq nima deydi? Mas'uliyatliroq, xohishi bor bolalar bor. Chunki biz o'zimiz ham trenerlik faoliyatimiz ham, o'zimiz transformatsiyalarimiz ham ustozlarimiz tomonidan onlayn olganmiz bilimni. Onlayn olganmiz. Единственный offline bilimni men oxirgi transformatsiyada ustozim Ahad Xudoyorov bilan 2 oy Toshkentga qatnab qildim. Yo'q. 2 oy Toshkentga qatnab qildim o'sha paytda. Tam noyabr o'rtalaridan tam yanvar o'rtalarigacha. Mana shunaqa 2 oy periodda qatnab qildim. Undan oldin onlayn ketyapti. O'z trenerlik faoliyatimni boshlaganimda ham onlayn birga ketardik. Boshqa Amerikadagi Mike Axior, Carlos Glass, ularning platniy kanallariga azoman. Bu degani onlayn ta'lim degandi. Vladimir Lapin Rossiyadagi u kishi Smart Fitness Akademiyaga kelib 5 marta menga praktika o'tib berganlar, boshqa kurs safdoshlarim bilan birga. Smart Fitness Akademiyada o'qib chiqqanmiz-da, Bifitda. O'shanda ham 5 marta bo'lib, qolganlari onlayn, misol uchun. Anatomiya onlayn, meditsina onlayn, mas'ullar onlayn. Siz o'zi bunday olib qarasa meditsinskiy образование ham bor-da, o'sha примерно undan. Meditsinskiy nimada universitet oliygohlarida topshiradigan imtihonlarni umumiy, общий shaklda topshirganmiz imtihonlarni. Siz diplomированный специалист получается. Я просто endi bizda masalan agar eshitganimizda JDK bor-ku vokzalda. JDK shtanga nimasi bor edi. Biz o'sha yerga borardik-da yoshligimizda. Chunki bizani mahalla o'sha yerga yaqin. Chunki o'zimiz borardik. O'zimizcha trening qilardik-da. Nima bor? Sistema bor edi. Bir kun gruz ishlasak, tam triceps ishlaymiz, biceps ishlasak. Eski sovetskiy sistema. Zalga kirasiz, qog'oz turadi. Bugun gruz bilan biceps, короче, qanot bilan triceps, oyoq bilan yelka. Hammasiga 3 kun bo'lib qo'ygan sovetskiy stil. Bu qarang, mana shu yerda bitta informatsiya uchun aytib o'tib ketaman. Juda ham qimmatbaho informatsiya. Bitta qo'lingizda o'zida, albatta gapiraman. Bitta qo'lingizda o'zida 120 xil mishni volokna bor-da, misol uchun. Yo'q. Misol uchun. Mana o'ylaysiz, menda faqat biceps bor, triceps bor, yelka bor, ikki istim bor o'ylaysizda, lekin o'shaning ichida
xuddi bu любой mana bunaqa kabelni kesganingizda tolalari chiqadi. Xuddi shunday tolalaringiz bormi, ishni voloknalaringiz bor. O'sha sovetskiy stilda qilganingizda siz o'sha определённый voloknalaringizga aksent berib kelgansiz-da. Bu voloknalarga aksent berish uchun bir oy vaqt o'zi yetmaydi aslida. Biz programmamizni har hafta o'zgartiramiz, ya'ni Google'larimizni. Hamma Google'ga aksent berib ketishga harakat qilamiz. Maksimallab, chunki odam anatomiyasi haligacha o'rganiladi. Ya'ni fitness sirsinovlari ham, fitness programmalari ham tez samarali usullar haligacha, misol uchun mana bobo o'qigan Charles Glass, Vladimir Lapin, Mike Axyorning haligacha texnikalarga o'sha o'zgartirish kiritib turadi. Samarali anaqadan kiritib turadi-da. Razvitiya bor. Razvitiya bor. Har yili bo'ladi narsa. Har yili razvitiya bor, har yili. Fitness sekretlari boshqa. Chunki odam anatomiyasi meditsinada ham haligacha o'rganiladi. Shu darajada bizani Alloh mukammal yaratgan. Aka, bu dальнейшем planlar qanaqa? Masalan, hozir mana fitness instruktorsiz. Dальнейшем yana nima? Katta akademiya ochib, o'zingiz zal qilib, itok shumi? Xudo xolasa, endi xudo xolasa nima deydi? Mana shu sohada qanaqa burchaklar bo'lsa kirib chiqishda polностью. Chunki askar yo'qki, armiyada xizmat qiladigan general bo'lishni orzu qilmaydi. Nima? Mana shunaqa. Shu. Qissa qilib aytgan. Boshqa davlatlarga ketish niyatingiz bormi yo shu Samarqandda polностью rivojlantirishmi? Yo'q, endi Samarqandda shu yerda ildiz otib insonlarga to'g'ri yo'nalishda maksimalniy darajada to'g'ri yo'nalish Alloh qodir qilgancha mana shu yerda qolib rivojlantirish, faqat bu yerda turib emas. Chunki men aytdim-ku, Toshkentga qatnadim, Ahadagi ustozning oldiga offline. Endi boyagidek o'zlari kontrol qilinadi oxirgi manalarda, chunki men travmadan чисто sportniy lecheniya qildik-da biz. O'sha travma olgan voloknamga aksent bermasdan shuni yonidan ugullarni o'zgartirib ishladik. Deyarli ikkita qo'lda yelkani farqi yo'q. Chunki bo'lmasa menda travma bor menda. O'sha imunda bitta voloknamda bitsepsdan kelib ulangan voloknamda travma bor. Ikkita bitsepsda deyarli farqi yo'q. Chunki imunda o'sha volokna mышцаning voloknaga emas, shuni yonidagi muskul voloknalarga aksent berib ishladik-da biz. Maksimal darajada. Dальше buni razviyat qilish uchun yana dальше ishlaymiz. Aka, menda masalan bilmayman hammada qanday, menda например o'ng qo'lim bilan chap qo'lim farqi juda katta-da. Shunday bo'lishi ham mumkinmi? Endi tana ikkiga bo'linadi, papa mamaga bo'linadi inson anatomiyasida. Ya'ni ota tomon, ona tomonga bo'linadi. Baribir tomoni slabroq bo'ladi. Misol uchun menda chap tomon slabroq. Menda ham shu. Mana shunaqa. Chapim mana shu maylikkina deydi. O'ng baribir sinchka o'lik bilan qarasa bilinadi. Fitness bilasizmi? Shunaqangi bir chiroyli sportki body building deydi-ku, misol uchun. Body building degani body tana building qurish. Tanani qurasiz. Iloji boricha ikki tomon pashti proporsiyasi bir xil bo'lib ketadi. Bunaqa zo'r sportda. Siz bodybuildingda hozir nima qilyapsizmi o'zi? Chiqyapsizmi? Biz fitnessda yo'q, bodybuildingga chiqamiz. Bodybuilding niyatingiz ham yo'q? Yo'q, endi ko'ramiz, xudo xolos. Может быть. Biz amalda bajarib keyin ko'rsatamiz, xudo xolos. Yo'q, endi желание bor baribir. Xudo xolasa. Самое главное желание deyishadi. Желание bo'lsa ketaveradi. Xudo xolasa. Aka, anabolik, panabolik nimalarga qanday atnoshingiz? Atnoshiniyam professional sportsmenlarga tavsiya qilinadi narsa faqat. Просто mana bir xila bor. Musobaqaga chiqadiganlar. Bir xila bor-ku endi, men bo'lishimga uradi-yu. Endi bu narsani biz faqat musobaqaga chiqadiganlarga tavsiya beramiz. O'zi uchun kerak emas. Shu o'zini nimasi bilan yig'sa ham bo'ladi. Просто ruki bazuki bordi, sizda bormi chiqib ketuvdi-ku. Ular endi u freak-da, u sintol degan narsa, sintol degan narsa bor. U juda bir anaqa nima deydi? Yadroviy narsa-da, как бы noto'g'ri narsa deb hisoblayman. No sintolda qilishadi. Katta nimada. U urovni juda baland. U misol uchun dirish shuna sintolda qildi, urovni dirish shuna urovni baland narsani qilib o'ziga. Чересчур qilib. Ikki чересчур qilib yuborgan, dozировкасini baland qilib yuborgan. U amputatsiya bo'lishi aniq narsa. Вообще yaqinlashishni tavsiya bermayman. Esdan chiqarish kerak. Uni qo'li amputatsiya bo'lishi aniq, скорее всего. Chunki u eringlab ketganda, u yana chisi sintol emas, o'zi ximiysiz qilib bir nima qilib urganda u. Men nima qilgan, bizga qorong'i, noto'g'ri qilgan. Men ko'rdim, men qiziqaman nima narsa. Sohani tushunmaydiganlar bundan qarab biladi. Aka, bironki fanat nima kumiringiz bormi? Bor, albatta. Kim? Shu hamma musulmonni kumiri bor-ku, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Yo'q, mana bu soha bo'yicha, fitness sohasi bo'yicha. Bu sohada ustozim Ahad ekan. Kommentariyallaringizda ko'p uchraydigan narsa Ahad Xudoyorovning Samarqand versiyasi. Da. Qanday munosabati shuni? Adekvatni, normal. Normal qabul qilaman. Chunki ustozim bu odam. Misol uchun sizning ustozingiz bor o'zingizda.
Baribir qaysidir suhbatlaringiz o'xshab ketishi mumkin. Nima uchun Ahad Xudoyorovni o'zi ustoz deysiz? Ahad Xudoyorovni sohamdan tashqari ustoz deyishimga birinchi sabab men bu juma kunlari, o'sha dam olish kunlaridan bittasida, juma kunlari o'zini eliga tug'ilib o'sgan xalqiga mahallasiga boradi-da, o'zini mahallasiga juma namoziga qatnashadi-da. Nima uchun uni qilasiz? Toshkentdan Sirdaryoga borasiz har juma imda juma namozi uchun Luboy masjidda o'qisangiz bo'ladi-ku. Men tug'ilib o'sgan elimda, meni ko'rib, yoshligimdan ko'rib o'sgan elimda bir safda namozda tursam, hech bo'lmaganda haftasiga bir marta juma namozidan oldin ko'rishaman, juma namozidan keyin tarqalib hamma bilan bir 100 bir ko'rishib chiqaman. O'sha insonlar meni oxirgi manzilga kuzatadigan insonlar bo'ladi. O'shalar bilan men yuz ko'rishib turishim kerak degan joyi uchun birinchi o'rinda ustoz deydigan joyi mana shu. Sohamga aloqador albatta ustoz deyman, chunki menga transformatsiyamga ham yordam bergan, haligacha bir trenerlik faoliyatimda menga ustozlik qilib keladigan inson mana shu soham bo'yicha. Uydan Xudo xolasa ketamiz birgalikda Xudo xolasa. O'shaning uchun men u narsaga shuning uchun adekvatniy qarayman. U insonga shogird bo'lish oson emas. Mas'uliyati juda katta, chunki u insonni litsosi, u insonni dastoyni bo'lish kerak. Dastoyni bo'lish kerak insonga shogird bo'lish uchun. Dastoyni bo'lish. U inson ham menga har doim ta'kidlaydi, sen mendan kuchli bo'lishing kerak. Samarqandga borganimda meni boy jahon kutib olish kerak deb aytadi. O'shaning uchun men u kishini qattiq hurmat qilaman. Nafaqat ishlarni, balki hayot turmushlarini, qanday yashashlarini, dunyo qarashlari ham sizga yoqadi. Shuning uchun shunaqa ustoz. Zo'r. Akana bu zalga ketib yurgan bolalar endi kachitsa qilgandan keyin kachok bo'ladi-da. Endi kim ko'rsa, kachok ekan-da. Yomon kachok ekan. Qanday atnashingiz? Kachok degan so'zi o'zi вообще kachok deganlar. Endi kachok degani o'zi bizani tilda jamiyatdan ajralib turadigan sal muskulaturniroq inson tushuniladi-da o'zi. Men endi kabana ko'nikkan-da-ma. Men u kabana ekan dedilar-da. Da biz ham shogirdlarga shunaqa yarasha laqab qo'yamiz zalga kelganlarga. Xullas, jaydar tilda aytganda ko'pchilik bu narsani tipi prikol sifatida kachok deydi. Endi o'zi aslida o'sha kachok deb chaqiradiganlarni zalga olib kelib ozgina fizический nagrузка bersa tushunib yetilinadi. O'zi kachoklik bo'lish u boshqa уровеньligida, misol uchun. O'zini vesini qo'yib bitta jimlyo'jaga yoki prisidaniyaga o'tkazib turg'izsa, sekin kachoklik oson emas ekan degan tushunchaga kelib qoladi o'zi asta. Kachok bo'lish u совсем boshqa tema o'zi. Men tushuntiraman shogirdlarimga, kachok bo'lish совсем boshqa tema. Misol uchun. Mana zalga kachok bo'lish uchun kelish shart emas. Zalga kelib turib, Luboy trenajyor tortib o'zini salomatligini saqlab yursa ham bo'ladi. Zo'r dargoh. Tekin dargoh deyarli bitta bilet oladi, arzimagan abonentskiy zallar qimmat emas. To'g'ri, trenerlar qimmat bo'lishi mumkin, trenerskiy uslubi, chunki biz endi anaqada to'g'ri yo'nalish beruvchi tana qurish uchun albatta qanaqadir yo grijasi bo'lsa, qanaqadir muammosi bo'lsa, qarash uchun baribir instruktor kerak. Iloji boricha instruktor olinglar deymiz, sharoitdan kelib chiqib. Umuman iloji bo'lmagan taqdirda hech bo'lmaganda Luboy anaqaga chiqib trenajyor tortib yursa ham kachok bo'lib qolmaydi. U kachok bo'lish oson narsa emas. Etaplari bor, bunga другой уровень kerak. Mana ko'rib turibsizmi, men ham kachok emasman, ko'na. Avtomatik taklif bo'ldi. Yo'q, endi hozir agar o'zi podkast ko'rgan odamlar sravniy qilsa, endi intervyu olayotgan odamman va shu odam yo'q, o'rganib qolganmiz, qaror shunaqa so'zga. Da. Men ham kabana o'rganib qolganman, normal. Xuddi sizga o'xshab. Men ham normal o'rgan. Chunki уже ale ведущий desalar, mana u kabanmi? Semizcha, уже spokon, normal. Mana yozsangiz men xafa bo'laman. Bu kishi ham kachak yozsangiz xafa bo'lmaykanlar, o'rganib ketgan ekan. O'shaning spokon aytaveringlar. Armiyada xizmat qilganmisiz? Ha, xizmat qilganman. Qancha, 1 oymi, 1 yilmi? 1 oylik. Xizmat emas. Dam olib kelganmiz-da. Men o'zimcha gapiraman, как будто o'zim xizmat qilgan. 31 kiryapman, bayni biletim ham yo'q dashi. Просто oldinlar endi sovchilikka borgan, endi armiyada xizmat qilganman. Ilgari shunaqa bo'lardi. Shuni plyus tomoni mana shu nima uchun unaqa deyishgan? Ilgari mana 1 yillik armiyaga xizmat qilgan bo'lsa, bola sal порядочный yoki bo'lmasa bir sportivniy salohiyati bor, kuchliroq, oilani himoya qila oladigan deb qarashganda oldinlari. Imенно sovchilik degan temada juda bir больная tema hozirgi kunda. Kasal tema. Chunki hozir armiyaga borganmi deb so'ramaydi. Hozir nima ish qiladi, nech pul topadi, mashinasi bormi, qayerda yashaydi. Eng og'ir joyi hozirgi kunda ota-onasi bilan yashaydimi yo отдельно yashaydimi degan. Bu narsa stress beradigan narsalar hozirgi yoshlar. Chirish shu. O'shaning uchun armiyaga borganman, xizmat qilganman. Takoy xizmat qilganmiz biz. 1 oylik. Sanatoriy.
bitta narsa bordi. Men hayotda 80 yil ma'nosiz yashagandan ko'ra 40 yil ma'noli yashagan deb yaxshi deb hisoblayman. Bordim armiyaga 27 ga to'lgan kunimga yetdim-da, 4-sentyabrda. 2023. O'zi 27dan keyin olmaydi. Ha. Oladim yo'qmi vопроslar bo'ldi. Uydagilar qo'yishmadi, xullas. Men bormayman, ishdan ortolmayman dedi. Shuning uchun o'z bir oylikka borganman. Men to'lab qo'ydim-ku, bu borib kelgan, baribir xizmat qilgan, anaqa vatandan anaqasini qasamyod qilib kelgan, ko'rib kelgan dedilar. Men xo'p, mayli dedim-da. O'sha sentyabrga to'g'riladim. 4-sentyabrda tug'ilgan kunim kuni ketdim-da. Bordim, hamma mendan kichkinalarda, hech bo'lmaganda oyiga kichkinalar bo'lmasa, kamida 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yillik kichkinalar. Srazu Dembel kirib keldi. Ha, tipa. Chunki bu telasi ham sal kattaroq edi. Shunday kirdim, razmerni ham kattarog'ini berdi-da. Kiyimda bolalar, ukalari bor, shu yerda hamma takoy viyalida, osilib qolgan. Yoshlar deyarli sportga qiziqish kamda u yerda. Sportga bir telosложение yoki bo'lmasa bir nima degan kalyanku совсем alohida demak-ku. Men turnik brus, anjimani oddiy bazaviy упражнениялар bo'ladi-ku. Shularga ham deyarli ko'rinib turadi-da. Endi bor ichida 2-3 tasi bor, uni juda bir hayotdan bir so'nib qolgan bolalar-da. Biz o'zimiz maktab paytimizdan amerikaliklar o'ynardik. Tanaffus paytlarida, misol uchun hech bo'lmaganda. U sportimizdan tashqari, sborniyda yurganlarimizdan tashqari. Bu hatto o'sha narsalar yo'qda bolalarda. Kim aytdim, uyg'oninglar dedim, turanmang dedim. Hammasini turg'izib, qarosh. O'quv binosi bor. O'quv binosida mana shu vatanga qasamyod, she'rlari, keyin mana bu qurollarning nomlari, qurollar terish, sochish har bitta darsini, daftarlarni tutqizdirib, yakbolishni yozdirib, davay dedim, o'tkazdim-da bolalarga dedim. Nima uchun keldinglar armiyaga dedim. To'g'ri, hammanglar dedim, misol uchun военный bilet uchun kelgansizlar. Чисти военный bilet uchun kelgansizlar dedim. Lekin bolalar dedim, hayotga bir marta kelamiz dedim. Bir bayroq ostidagi bolalarimiz dedim-da. Farzandimiz mana shu vatan keldim, 1 oy dedim, xizmat qilib ketaylik dedim. Takka dedim, 1 yillik xizmatga kelganlar ham takka o'tkazib olish mumkin 1 yil dedim. Lekin biz dedim, shunday xizmat qilaylik dedim. Xuddi bir 10 yil yoki bo'lmasa bir 40 yil aka-uka bo'lgandek xizmat qilaylik. Jotga har bir kunimizni zo'r o'tkazaylik dedim-da. Keyin xizmatni boshladik. Har o'quv binosidagi ham, anaqalarda ham, boshqa amaliyotlarda ham ido nuqta virgulgacha qildirdim. Xullas, komandirlar o'zlarini borliklarini his qilmadi. Yo'lda maza qildi-da. Voy, dam oldi. Ular dam olibdi-da, bo'lmasa? Ular dam oldi-da, o'pish kayf qildi borku. Ular bunday borligini ham his qilmadi-da. Haligacha men gruppa sozdavot qilganmiz, Telegram gruppa. Komandirlar ham bor, safdoshlarim ham bor, ukalarim. O'rtoqlarim bor. Komandirlar haligacha eslaydi-da, bunaqa kelmagan auditoriya deb. Nechinchi yil edi bu? 2023 sentyabr. O'zi 28dasiz. Yo'q, 2023-yil. Ha, 2023-yil ketgan. 27 ga to'lgan paytim. Ha, o'zi 29 ga kiryapsiz. Ha, o'zi 29. Shu yilga 29. Hamma kachoq chiqib ketdimki? Hamma kachoq chiqib ketmadi, uyg'onib chiqib ketdi-da. Hayotga qiziqishi paydo bo'ldi. Uyg'onib chiqib ketdi. Hamma o't ido she'rni biladi. Qasamyod kelmasdan oldin qasamyodlarni biladi. Pagonlarni, bazvaniyalarni polni biladi, qurollarni biladi. Men aytdim, Xudo ko'rsatmasin dedim, vatanga yov kelib qolsa dedim, qanaqa himoya qilasanlar dedim, oilalaring. Tasavvur qil, ko'zingning oldida xotining zo'rlab yotibdi dedim. Sal o'zing ko'tarsang-chi, ko'zingni ochib ol dedim. Erkak kishi baram. Erkak kishisan-ku, kola bilan kola ichib chipsi yurib dedim, вообще dedim, testosteron yo'q bo'lib ketgansan, erkakligingni unutib olgansan. Ya, menchim. O'zlaring ochib ollaring dedim-da. Odamni nervni sistemasiga, miyasiga kuchli qattiq gapirasiz-ku, o'sha ta'sir qilib uyg'onadi-da. Tushunyapsizmi? Tepsa tebranmaslar ham bor lekin aka. Yo shunaqa, lekin ular ham baribir uyg'onadi. Mana misol uchun tasavvur qiling, 10 ta o'rtoq bordingiz choyxonaga, 9 tasi ichadigan bo'lsa, 10-chisini ichkiza olasizlar-da. Lekin 9 tasi ichmaydigan bo'lsa, 10-chisi aroq chiqarsa yig'ishtirib qo'y deb yig'ishtirib tura olasizlar. Xuddi shunaqa qilganmiz-da biz. Bunisini uyg'otib olganman, bunisini uyg'otib olib, hammasini birlashtirganman-da. Keyin ular shogird bo'lmadimi? Zalga kelayotgan bo'lib qoldi. Yo'q, onlayn shogirdlarimga kirgan ular. Ha, ular onlayn. Onlayn kirgizib qo'ygan. Shuna besplatni kirgizib qo'yganman. Safdoshlarim. Berlin o'sha payt ketishim kerak mana. Shunda besplatni. Bilmabman-da. Yig'ilib turamiz. Yo'q. Ha. Aka men sinfdoshlar bilan yig'ilamiz, armiyadagilar bir oy bilan bo'lganlar bilan yig'ilamiz. Sinfdoshlar bilan bir oyda bir marta yig'ilamiz, safdoshlar bilan har bayramda mana bunaqa vatan bayramlarida 14-yanvar. Ha, vatan bayrami. 14-yanvar mustaqillik tam. Yangi yil bo'lishi mumkin. Mana shunaqa. Siz oqibat degan narsa ham bor ekanda. Bizda yo'q.
Oqibat o'lib ketganda u. birinchi o'rinni oqibati. Aka, ana bu kachok degan temani boya davom ettirsak, bir xil reально просто keladi zalga. Masalan, bir xil чисто от души keladi. Men figuramni o'zgartirmoqchiman, bir nima qilmoqchiman. Bir xil bilan qizlarga yoqishim kerak. Unday qaysi to'g'ri yo'l aka? Endi agar hammasini birlashtirsangiz вообще to'g'ri bo'ladi. Hammasini birlashtirsangiz kerak-da, tushunasizmi? Birinchi o'rinda ertalab turdingiz-ku, mana oynaga qaradingiz. Pulga sotib bo'lmaydigan narsa bo'lish kerak. Hech narsangiz bo'lmasa ham, cho'ntagingizda 1 so'mingiz bo'lmasa ham, tashqarida sizda velosiped kutib turmagan bo'lsa ham, oddiy arzon jinsi bilan 30 minglik oddiy paxtali futbolka kiysangiz ham sizga yarashsa bo'ladi. O'tda dam bo'ladi. Masalan, kimda pul bo'lmasa, zalga borishga. Uyda ham nima qilsa bo'ladi? O'zini formaga keltirsa bo'ladi. Men uyimda sovetskiy trenajyorlar bor, misol. Qanaqa o'zimiz yasak, dadamlar yasab bergan. Svarkalar. Skameyka va shtangani qo'yadigan anaqa temalar. Yo'q, bo'lmasa oddiy kraskani bo'sh bankasiga anaqa liboy anaqa temirda tiqib, liboy narsani sement quyib, keyin bunaqasiga qilib shtanga yasab oladi, misol uchun. Ketdi life hack, nimalar yasasa bo'ladi aka? Mana shunaqa narsalar yasasa bo'ladi. Baklashka, oddiy baklashkani kesasiz. Mana bunaqa temir tiqib qo'yib, kichkina temir tiqasizda, sement quyasiz, bir tomoni qotadi, qotib bo'lgandan keyin bunaqasiga qo'yasiz. Bunaqasi qo'yib, bu tomoniga sement qo'yib qo'yasiz. U gantel bo'ladi, misol uchun. Oddiy. Yo'q, bo'lmasa eski arabalarda balonlarni kesib olib, shtanga chiqib qolsa bo'ladi, biceps, triceps ishlaydigan. Liboy narsa yasasa bo'ladi. Life hack. Sen bilan xohish bo'lsa bo'ldi. Xohish bo'lsa liboy narsani qilasiz. Liboy narsa. Domda tursangiz ham qilasiz. Ana u boku. Nima edi? Podvallardan qolganlarni bilaman. Tamayev. Tamay birinchi boshlagan, xuddi shunaqa bizning podvallarimiz bo'ladi Jizzax shahrida. Ashraf aka, Odil aka, Chingiz akalarni podvali bo'lardi. Jizzaxda mikrorayonda. Universitetda o'qigan paytlarim zalga borish imkoniyatim bor, lekin o'shalarning podvaliga borardim. Boshqacha. Qo'ldan yasalgan hamma narsa bir marta suv ham toshib ketdi, polni kanalizatsiyaga chiqib ketgan donda, eski donda. Sizlarga qancha saviyasi? Yo'q. Biz keyin shu ahvolda to'lib yotibdi-da. Keyin uni suv qachon ketishini kutib, keyin yoqdan hamma divanlar bo'lgan yerda, gilamlar bo'lgan, haq voqealar bo'lgan. Axir aytibmiz. Biratlar aytib berganda. Keyin o'sha yerga boshqatdan tozalab chiqarib, u anaqalarni zanglarni tozalab, men bir gashti bor-da. Biratlar чисто sovetskiy trenovrkalar. No telosложение uncha zalga chiqadigan bolalarnikidan zo'r. Va farq qilmasdi-da, deyarli. Misol uchun zalga chiqadigan bola ekan deb qaraydi, telosложение normalniy gavdalari. O'sha yerga chiqib, polniy trenirovka qilib, mana shu yerdan suhbatlar qilib, biratlar bilan. Chunki ularda men bilasizmi qanaqa bilib olganman. Eng optimalniy, eng arzon yo'l bilan qanaqa nima qilish sferasini ko'rganman. Spetsialniy shtobi, anaqa tajriba orttirish uchun, ular bilan yurish uchun. Xohishdi. Bo'lmasa uringni bazalat qilgan zalga borishga. Boshqa liboy elitni zalga borish. Ular bilan ham anaqasini ko'rganman bu tomonlarni. Lekin o'zim uyimda ham yoshligimda kurashga qatnashib, taekwondoga qatnashib yurgan paytlarim, maktabda o'qib yurgan paytlarim uyda akam bilan qilardik. Turning, brus, mishoglardik, shtangachalar, gantelchalar bo'lardi. Kichkina shtangachalar bo'lardi. Kichkina bolajon boshlang'ich o'qiyman, yotib shtanga ko'tarardim. O'sha payt qiziqish bo'lganda. Necha yoshdan aka qiziqish paydo bo'lgan? O'zi sportga 6 yoshimdan borganman. Qaysi sport turiga? Kurashga, milliy kurashga. Gavhar opa ustozim 6 yoshimda borganman. Birinchi maktabga 6 yoshimda chiqqanman, sentyabrda. Birinchi maktabga borib kelganman, shunday qo'yganman. Shunday sumkamni olib, boshqa formani solib kurashga olib borganlar. Kurashga borib ketganman shunaqasi. O'rtoqlarim ketayotgan bo'lgan, kurashga boramiz. Katta ko'chamizda mendan 1-2 sinf kattalar ham bor edi. Endi dadamga aytgan, men ham boray deganman. Pul bering, shuncha ekan deganman. Borasanmi degan, boraman deganman. Keyin ishlar bilan qo'shilib ketganman. Hech kim meni tortib bormagan. O'z qiziqish. O'zim 6 yosh bola, o'zim qiziqib formalar, kimonolarni kiyib ketayotgan bo'lganda, kimonolarni kiyib sumkasini taqib olgan oddiy anaqa. Kimono qilmay qayerga ketib deganman, qiziqqanman-da. Oppoq kimono takoy. Kinolarda ko'rganlar, karatistlar bo'ladi-ku, Bruslilargina. Qiziqman, men ham boraman deganman-da. O'sha Jizzax viloyati G'aldarol tumanida tug'ilganman-da. Bizada posyolkada joyda tug'ilganman-da. Posyolka joyida tug'ilganman. O'sha kichkina mikrorayon desa ham bo'ladi. Kichkina mikrorayon. Shaharcha, hozirgi kunda shaharcha nomi berilgan. Qo'rg'on bo'lardi oldin, hozirgi kunda shaharcha bo'lgan.
faqat bitta sport turi bo'lar, kurash bo'lar. U Borsam kurash ekan. Ustozim Gavhar opa ekan. Salkam mujik edi u kishi. Keyin lekin zo'r ayol, haqiqatdan. Qo'pol qilib aytganda uncha erkaklar mard edi. aka hozir shunaqa zamon kelganmi, men bilmayman. Ayollar bo'li erkak bo'lgan, chem erkaklar. Da. To'ppa-to'g'ri. Erkak kishi o'zi gapga javob bera olmayapti. Yo'q, To'g'risida. To'ppa-to'g'ri. Ayol qizlar bo'li mas'uliyatliroq bo'lgan hozirgi nisbatan. Men shu narsaga вообще hayron qolganman-da. Lekin zalga ketsangiz ko'proq ayollar bo'lgan bir xil joylarda. Imенно o'sha zaldagi ayollarda mas'uliyat bor. Ha, ular Chem. stержень bo'ldi. Ha. Chiroyli ko'rinishim kerak, baxshini qilishim. Erkaklar o'zimcha gapiryapman, как будто bir o'zim bir muskulist bo'lsam. No, men bilaman nima uchun bunday bo'lgan. Menda harakat kam bo'ldi o'sha. Men Rossiyada bo'lganimda zal ketib yurardim. Men hozir bitta abonement olsam, menda bitta nima bordi? Pulni beramanki, shuni chiqarib olishim kerak-da pulni. Shu oxirigacha ketaman-da, prosto ketib, prosto begovor doroshkada cho'palab ketsam bo'ldi mana. Lekin oxirigacha ketishim kerak, shu pulni polnisi sug'urib olishim kerak-da, shu qisib maqlishim. Endi kim hammada har xil motivatsiya bor. Ha. Keyin o'sha birinchi etap menda masalan 1 oyda. 1 oy ketdimmi, qoldirmasdan o'sha dalshi привычка kirib qolaveradi. Zalda yurib ham erkak bo'lmayotganlar ko'p. Taylasida jangiz bo'lsa ham. Bunda manaqasi ham. Endi u xarakterida. Ko'pchilik ayollar keladi. Endi paprikolda gap kelib qolgan. Ko'pchilik ayollar keladi. Men tosh ko'tarsam erkak bo'lib qolmayapman deydi. Mushalarni chiqib ketaymi deydi. Aytaman, xotiraman deyman. Necha yildan beri yurib erkak bo'lolmayotganlar bor ichkarida. Kiravering deyman-da. Sizda testosteron yo'q, mushingiz katta bo'lmaydi, kichkina, lekin mushingiz strukturasi bir xil deyman. Mushingiz strukturasi bir xil. Erkaklar bilan ayollarniki. Hangi tasavvur qiling, mana qo'l bilan ulaydi, mana tirsak bilan yelkani, biceps, triceps ayollarda ham xuddi shunday. Prosta ularda kichikroq. Ana qachuklar. Tonus berib yurish uchun ishlaydi, ularning bitsepsga ishlaydi, tricepsga ishlaydi. Tushunasizmi? Mana biz internetda ko'rayotgan takoy stringga kiyib, palas to'shab qo'yib, mana bunaqa qilsangiz effektivniy bo'ladi, mana bunaqa yesangiz effektivniy bo'ladi. Hammasi marketing ular. O'sha fitneshchilar men ko'zim bilan ko'rganman 100 kilo bilan prisedaniya qilganlarni, 200 kilo bilan rejim qilganlar. U figurani qilish uchun erkakda ishlaydi ular ham. Lekin takoy nejniy figurachasi. Fitneshga. Erkakda ishlaydi ular. Ana u ham bor. Muncha erkakda normal ishlaydi. Bizda bor edi, o'zi Amerikaga ketib yordi bitta qizgina. Kim edi? Blondinka bor edi. Tishlarini. Bahamajanova. Vo. Ha, u именно, тем более u uncha erkakdan ma'qul ishlaydi. No, bilmayman. Bitta ursa ham uxlatib yuborsa kerak ekan. Yomon nokaut qiladi. Endi ursa qanaqa uxlatib yuborib bilmadim-ku, lekin fizический нагрузкani normalniy ko'taradi. Lekin figurasi qarang, какой женственный. Женственный, shuni aytyapman-da. Yo'qotmagan. U yo'qotgan, u internetda ko'rgan, qo'rqib ketadiganlar u уровень qilgan, oshirgan, ular farma qilgan, boshqa narsa qilgan, gormonlarni erkaklashtirib tashlagan. Fanatizmda bu ham. Fanatizmda. Bu fanatizmda. Xuddi nakolka chizib turib, hamma yoq chizib tashladik, fanat bo'ldik. Xuddi shunaqa narsa. O'g'illarda, bu erkaklarda ham bor. Ana bu keyin ko'p ahamiyat berganman. Zalga ketib yurganman uchun sal nima bo'lgandan keyin orqalaridami donachalar chiqib ketadi. Shu nimadan aka? Bu uni ikki xil sababi bor. Genetishniy sababi bor. Qo'lidan qo'yadigan bor. Misol uchun menda genetishniy. Menda bor u narsa. Misol uchun shamollasam ham chiqadi. Proteindan, ximiyadan, bu kommentarlar shunaqa keladi, dahshatlar keladi-da, kayf olasizda. Ko'taraveringlar, ahvat ko'taraveringlar deyman. Yozaringlar, normal. Keyin anaqa aytaman-da, bu narsaga ishlashni. Men lishni menda bitta gazirovka ichib qo'ysam ham chiqadi. Realniy. Shamollasam ham chiqadi. O'tgan kuni shirinlik yegandim, men chiqdi menda. Misol uchun. Sразу organizm nima qilganda? Qandaydir shu reaksiya beradi. Shirinlik, gazirovka, shamollash sraz beradi. Bu bolani deydi, jigari tomon bo'lgan deydi. Men bilasizmi, qayerda tekshirtirganman jigarimni? 2016-yil akamlar organda ishlaydi. Tanishlarga tepaga chiqib, telefon qilib, SMBni gospitali bor. Respublikanskiy. Shuni yonida katta respublikanskiy, men bilmayman, noto'shni bilmayman. Takoy doktorlar ishlaydigan больница bordi. Takoy borsiz o'chirtda bir kunda kirolmaysizda, qiyin. Короче, tepaga zvonyasi kattaroq kishilarga telefon qildirib kirgan joyim bo'lgan. O'sha bitta apparatga jo'natgan. Toshkentda o'sha paytda O'zbekistonda bitta edi, o'sha yangi endi kelgan ekan. Men Fransiyada sir ishlab chiqarish boshlangan-ku, birinchi tarixida sirdi.
o'sha sirni ichki anaqasini tekshiradigan apparat bo'lgan ekanda, o'sha meditsinaga anaqa qilingan, talqin To'g'rilangan. qilingan Ha. apparatini ichidan osnovasini olganda, osnovasini olgan, o'sha apparatga tushirtirganman. Jigar ichini polni ko'rib berganman. Как o'zi qilib, o'zingizda ko'ra olmaysiz jigarni. U jigarda spesialniy qanaqadir apparat, endi o'zingiz deb olaylik, jigarda o'zingiz короче. Polni ichlarigacha ko'rganda, chotki. Katta. Da, yaqinda ham tez o'zim uchun ham 1 yilda 1 yoki 2 marta kamida analiz topshirib turaman, 2 marta. Nimalar topshirasiz aka? Shu pochkamga, jigarimga, tam yo'q-yo'qlar, ALT, там bilirubin, общий анализ крови, testosteron, да, женский, мужской гормонlar. Nima gap so'z tam ichkarida hammasini bilish uchun. Общий topshirib turaveraman. O'zingizlarga tushaman. Tim bo'lib men yelkamdan travmamdan keyin o'sha yana yaqinda MRT ham tushishim kerak ro'zadan keyin, chunki xudo xolisa ro'zadan keyin degan bilan ustoz bilan komandamiz bilan kuchli transformatsiya boshlaymiz yana. O'z vesnichi? Ves och qoringa 79 chiqaman deydi. 80. 79, men 92. Farqi qarang. Da, ves boshqa narsadagi. Bo'yingiz-chi? Bo'yim 1.77. Ves bilan bo'y bir xil bo'lishiga yo'q bu. Yo'q, bu narsa o'sha tema o'sha. Men masalan bo'yim 1.75. Agar mana shu sohada ketsangiz, qanaqa o'zingizga hobbi qilasiz, haftasiga 3 marta o'zingizdan xabar olib turib, figura qilib ishlab tursangiz, yillar davomida go'shtingiz o'sib ketaveradi. Bu yosh o'tgandan keyin go'sht kamayishi mumkin, u go'shtni strukturasini shakllantirib ketaveradi. Unda katta bir 100 kilodan oshib ketmaysiz, agar professionalniy doiga fanat bo'lib kirib ketmasangiz. Men masalan bo'yim 1.75. Hozir vesim 92-93 da o'ynaydi. Bilaman. Qarang, siz misol uchun ves tushasiz, misol 75 gacha tushasiz-da, keyin chiqasiz onaqasi. Men 75 gacha tusha olmayman, aniq bu narsa. Вообще deyman. 80 tushsam, do'pim osmon otaman-da, do'pim turibdi. Yo'q, agar professionalniy anaqa qilsangiz-da. Ha. Takoy kirib, hozir Tamayev amayli qururganki, nuqta virgulgacha 75 qilgan vesini. Da, 75 qildi, qaraylik, ana ko'rinish qanaqa, katta. Chotki bu. Katta narsa. Ha, katta narsa ilman. O'zbekistonda shu nimadan tashqari yana kimlarga qiziqasiz? Kimlarning nimasi yo'qadi? To'xtang, O'zbekiston emas, Miravoy. Mana o'z ustozlarim bor, Mak Axyor yaqinda 50 ga kiradi. 50 emas, даже. Ha, da. 50 dan oshadi-da, xolos. Forma chotki. Ha, 20 yoshlar, 30 yoshlar atletlarga o'xshaydi figurasi. Arnold aka Schwarzeneggerchi? Yuzlari ham. Arnold Schwarzenegger endi tajriba quyonchasi bo'lgan, ancha farmakologiyada. Ancha sog'ligini yo'qotib qo'ygan, shuning uchun ham yuragidan ko'p operatsiya bo'lgan. Dwayne Skala Johnson. Dwayne Skala Johnson. Kim bu? The Rock. Ha, u ham zo'r deyman. U kishi ham zo'r. Yomon. No, u ham уже чересчур xalqda, u ham чересчур мощный. Men masalan bo'yga nisbatan zo'r. Meni fikrim. Bo'yga nisbatan. Bo'yga nisbatan zo'r. Bu bo'yga ariq bo'lishdan ko'ra shunaqa baquvvat bo'lgan yaxshiroq. Masalan, kachok bo'lgandan keyin odam aytadilar, qimirlolmaydi uncha tez, rezkisi yo'qotadi deydi. Yo'q, rastashkasi yo'q kachoklarga nisbatan aytilganda. Bir xil просто kachatsa qiladi-yu, и всё. Bodybuildingga katta Mr. Olimpiyaga o'pish gigant, eng professionallar musobaqasiga ko'rsangiz, bir xillar orqa salto tashlaydi, 120-130 kilo vesi bilan. Bir xillar shpagat ochadi, rastashkasi zo'r. Harakati zo'r. Masalan, biz sinma qilardik-da, Rossiyada yoki sherda ham bo'lganda, agar nima qilsak, trenovka qilgandan keyin qo'limizni nima qilib zamoq qilmoqchi bo'lardik, ketmasdi. Endi agar uje muskulaturasi kattargandan keyin ketmaydi. Shuni ham taka-taka shuni o'zi. Da, endi u narsa uje muskulatura xalaq berishga aytadi. Siz harakat deganda qanaqa harakat tushunasiz nima aytaymi? Rastashga, shpagat ochish yoki yengil harakat qilish, orqa salto tashlash turgan joyda. Uncha sog'lom odam turgan joyda orqa salto tasholmaydi. Hozir sakrolmaymanmi? Sakrolmaydi misol uchun. Oldiga ombaloq oshib tushsa ham bitta ana balansi yo'qotib razvalni qo'shdi, ketdim, men panjo bo'libdi, razvalni almashtirishimga to'g'rilashib ketaveradi. Aka, o'z men Instagramingizga aksent berdingiz, maksimalni. Siz hozir bitta Instagram ko'tarish uchun content maker kerak, SMMщик kerak, copywriter kerak, mobilograf kerak. Hamma общий qilib aytganda, bilaman nima u. Ular nomi ko'p kerak. Ha, чересчур ko'p kasblar kirib keldi. Bizda oldin videochi bor edi bitta. Yangi kasblar. Shular bormi sizda hozir? Juda bir kasal temani ko'tardingiz-da. Ochiq yaraga tuz sepganday bo'ldi. Juda bir kasal tema. Men bitta narsani umuman tushunmayman-da. Hozirgi aynan siz aytayotgan kasblar yangi kasblar bo'lgani uchun bu kasblar asosan 16+ da. 16 yoshdan где-то 24-25 yoshgacha bo'lgan bolalarda asosiy kolичествоsi tashkil qiladi.
Men hayron, men ham shu yoshdan o'tganman deyman-da. Men hayronman. Misol uchun biz sborniyda yurib yoki shu kasbimizni ijro etgan paytlarimiz ham, boshqa qilgan paytlarimiz ham nima sohada qilib ko'rsak ham mas'uliyat bilan yondashganmiz. Mana shu imenda mana shu yangi kasbdagi yangi avlodda nimagadir mas'uliyat yo'q. Xohish yo'q. Umuman tushunmayman shu narsani. Bizga lekin menimcha bunaqa gapirgan odam bo'lmagan bo'lsa kerak. O'tirib mana bu kasb, sen shu kasbdan kelding oldimga, o'zi keladi misol uchun, o'zi yozadi, boshqa narsa qiladi, uchrashasiz. Qara, meni soham mana shu. Men misol uchun hozirgi kunda Instagramda men litsoman, trenerman, nutritsiologman. Sen video makersan, SMMC, xullas Instagramni yurg'izasan, yurg'izasan. Hamma narsa seni bo'yningga, seni bo'yningga. Necha pul berishga shuncha? Hay, mana 50% misol uchun. Yoki bo'lmasa ishingni ko'radigan tema, yoki bo'lmasa qara, hozirgi kunda Instagram orqali tanilish oson. Insonlarga albatta manfaat tegish, to'g'ri ma'noda manfaat tegish uchun, tanilish uchun seni yordaming kerak menga. Davay bunday qilaylik. Sen o'zingni ishingni zo'r ijro et, cho'tki ijro et. Men maksimal darajada o'zim ishimni cho'tki ijro etishga harakat qilaman va seni rozi qilaman, qarochi. Uni nanimat qilasiz-ku? Uni nanimat qilgandan keyin o'zi undan oldin o'zingiz Instagramingizni yurgizib yotibsiz, boshingiz qotirib, qanaqa qilib yurgizadi, video oladi, stoykaga qo'yib qo'yib. Uni olgandan keyin ishingiz 2 barobar ko'payar ekanda. Uni topish borda-ku. Yo, uni topdingiz. Topasiz. Pul berasiz. Uyga ketdi. Ha, pulni olib uyga ketgani u adden aytayman. Uni topishadi, topdingiz ham. Keldi oldingizga, topdi ham. Nima qilamiz deydi. Nima qilamiz? Yoki o'zi mana bu narsani qilamiz deydi-ku, unda qaraysiz-ku. Undan ko'ra o'zingizni ideyasi bo'yicha qilganingiz yaxshi ming marta. Lekin u SMM emas, yo video maker emas. To'xta, sen nima qilyapsan? Video oladi-da, video birdan uzilib qoladi-da. Siz xohlagan narsani chiqarib bera olmaysiz. Yo'q. Undan o'zingiz qilib o'sha CapCut приложениялар bor. Unda o'zingiz bir 4 soat vaqtingizni qilasiz o'sha narsani. Просто o'sha 4 soat vaqtingizni o'zingizni kasbingizga sarflashga harakat qilmoqchi bo'lasiz-da, чтобы boyagida chalg'imasdan, ya'ni 4 soatda yo'qotayotgan pulni undan ko'ra ishlamani shunga beraman deysiz. Shunga beraman. Shunga beray, misol uchun, mana shu o'shanga ishlaydigan pulim 50% ni toparman. Yoki 100% ni bemalol toparman, yoki 200% ni toparman. No'zatda chalg'imayman shu narsaga deb nanimat qilasizlar, lekin tushunmayman. O'sha tushunmayman shu bolalarga borku. Kelajakni qanaqa tasavvur qiladi, o'tkazib ham nechtasi bilan gaplashdim-da, sen nima umiding nima kelajakdan? Shu soha bo'yicha ketmoqchimisan? Ha, ketmoqchiman deydi. Qiziqasan shu soha deyman, qiziqaman. Aytam, debil bo'lmanglar bolalar deyman-da. Mana shu soha mukammal egallaylar. Yotib olib ishla, ijod qilmaysanmi deyman-da. Meni ko'tarsang, mana ko'ryapsan shuncha bloger yoki boshqa. Meni ko'targin deyman. Men yegan nonimni ichmaganda choragini senga beraman deyman-da. Mana qara, ko'r. Misol uchun misol keltirasiz-da. Men blogerni qara, u video makerga mashinasini sovg'a qilib, eski mashinasini u yo'q beribdi, boshqa narsa qilib. Men ham ikkita qo'lim og'zimga tiqadigan inson emasman deganman. Daji borku, mana shu sohamda internet magazin ochaylik deganman bittasiga. Internet magazin ochaylik. Sen yurgiz, mana shu Instagramni men litso bo'lib beraman, o'sha yerda daromaddan % chiqarib beraman deganman senga. Tushunyapsizmi? Oyligidan tashqari. Ili shartnoma qilaylik, bironta bir reklama bo'ladigan bo'lsa yoki boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, mana shu Instagramdan xullas, men onlayn keladigan daromad sen %ni chiqarib beraman degan. Qanaqa возможность? Возможность. Tushunyapsizmi? O'zi men sizga mashina beryapman. Benzin quyib beraman deyapman. Nima, moyni almashtirib beraman deyapman. Shu mashinani hayda, kiraqi daromadini bo'lamiz deyapman. Ketdi. Ko'rdingizmi? Mana shunaqa predlagat qilyapman ularga. Lekin yo'q borku, keladi-da, bor. No, unaqa emas-da, sochlayman. Yonmaydi ular. Keyin bor, bitta ikkita yonadigani, boshqalari ham bor-u, slishkim band to'g'ri. No, gigant pul so'raveradiganlar bor-da. Misol uchun o'zi men ham SMMga birinchi ochilgan qiziqib ko'rganman-da, bitta Latifmi, yo'q Latif emas. Polatov degan skulga o'zimcha qatnashib ko'rganman. Aplatasi kichikroq bo'lgan, qanday ekan qiziqib ko'rganman-da. O'sha bir ancha yil oldin. O'shanda o'sha SMM kursida birinchi darsliklarda tavsiyalarda yozilganda, men bu shaxsiy brend rivojlantirishga
men Instagram profillarga qanaqadir bir magazin bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Bir oy tekin ishlash taklif qilinglar degan. Har doim degan. Bir oy tekin yoki bo'lmasa bir Tipa hafta. demo versiya. Ha, bu ko'rsin degan ishinglar. Bu narsa orqali olasizlar, hech qachon pulga qiziqmanglar degan tema qistirib o'tib ketilganda. Lekin hozirgi nimalarda Qiyin aka o'zi. yo'q. Bola ishlashni ham xohlamaydi. 16 yoshar, 17 yoshar, 18, 20, 22 yoshar bolalar. Men aytaman, uylanganmisan deyman. Yo'q deydi. Qayerda turasan deyman. Men hozir Samarqand shahrida ijarada turaman-da, chunki o'zim Jizzax viloyatida tug'ilganman. Ota-onam, xolim Jizzax viloyatida. Men ijarada turaman bu yerda deyman. Sen uying qayerda deyman. Samarqand shahrida, men Samarqand. Ota-onang bilan turasanmi? Ota-onam bilan turaman. Krediting yo'qmi deyman. Yo'q deydi. Ota-onangga qanaqadir pul olib kirishing kerak emasmi oyga deyman. Senga stavka qo'ymagan bir xillar bo'ladi-ku. Shuncha pul olib kirasan deydi. Yo'q deydi, ko'pchiligi. Aytaman, pulga qiziqman ukajon deyman. Ishla deyman. Ishla, zo'r bo'lib ketaylik, birga ko'tarilaylik deyman-da. Yo'q aka, narsa qiyin deyman. Juda kasal deyman. Men o'zim aytaman-ku, garaga tushibdingizda. Men o'zim aka 2012-yil 18 yoshimda teatrga ishga borganman. Birinchi oyligim 2012-yil 35 ming bo'lgan. 30 o'sha kuni o'zi yo'q qilib borganman oylik. 35 ming. Bir soat ichida yo'q bo'lib ketganda u pul. Yana keyin dalshi bir oy yana birinchi o'zi 3 oy bepul ketganman. 3 oy teatrga har kun qatnab, oylik pulga olmaganman. Keyin birinchi oyligim chiqqanda 35 ming bo'lgan. O'shani ham ketib, hospital reklama bo'lsin, skorini oldi, 80 skorini oldi, pirashga o'sha pirashga yeganmiz 35 ming ketib. Katta men haq beryapman degan. Bizda chunki nima qiziqish bor edi, shu kasbga bo'lgan qiziqish bor edi. Hozir ekan bu gap aytsam men ham ketmayman hozir. Pashondan 35 ming ketaman, 350 ming, 350 ming. Qat'iy siz o'sha yoshligingizdagi kasbingizga nisbatan hurmatingiz bo'lgan. Bo'lganda, hozirgilarda yo'q-da. Hurmat birinchi o'rinda bor-ku, kasbga nisbatan ham tashqari o'ziga berilgan jasadga ham hurmat bo'lish kerak-da. Prosta takka o'tkazib olish kerak emas-da. Nimadir o'rganish kerak-da, hunar. Hunar обязательно. Da. Hunar ko'p ham. Zamonaviy kasb bo'lgan bu ham hunar. IT o'zim yangi O'zbekistonda IT rivojlanyapti. Men biza maktabdan qochib Counter Strike o'ynardik navrema. Hozir bu kibersport bo'lib ketdi-ku. O'zi diplom olsa bo'ladi. Diplomированный Counter Striker bo'lsa bo'ladi o'zi. Shu возможность katta, lekin bolalar biza paytda bo'lmagan bu narsa. Возможностьdan foydalanib olaylik. Hozir tim bo'li. Nima o'zi bundan tashqari sport bo'yichami yoki kasb tanlash bo'yicha qanday o'zingizga tanlagansiz? Yoshligingizda. Kasb tanlash bo'yicha o'zi shu aytibman, 6 yoshimdan sportda menda uzilish to'xtash bo'lmagan. Faqat shu operatsiya. Kurash, keyin qaysi sportga? Taekwondo. Bunga qanday keldingiz? Fitnessga? Bunga o'zi birinchi qiziqishim men bu ham aktyor, ham bodybuilder. Habibulla Nizomov ustozi sababchi bo'lganlar. Qanaqa qiziqish paydo bo'lganda, shuni ko'rib, kinolar ko'rganmiz, Arnoldlarni ko'rib, o'sha bratlarni ko'rib qiziqqanmiz-da. Sekin o'shada men bu tashqi sborniy professionalniy sportdan tashqari men bu oktagon boshqa nimaga chiqadigan. Ya hozirgi oktagon liga emas lekin. O'sha paytda ham oktagonda bo'lgan, matligi shu nimaga chiqib, tatamilarga chiqib, o'zimiz nimalardan kelib chiqdi. Misol uchun kurash, taekwondo, kickboks, rukopashka, keyin setkada MMA'da urushganmiz. Undan tashqari shu zalga chiqib, чисто muskulatura uchun, figura uchun chiqib toshlar ko'tarib yurardik-da. Silovoylarimizni oshirish uchun fizический нагрузка kerak-ku baribir. Silovoylar uchun o'sha bazaviy упражнениялар qilganmiz. Erkin aka Almuratov degan bывший подполковник ustozim bor. Bazaviy упражнениялар o'rgatgan menga. Rejim lёжа, приседание, faqat shtanga bilan. И становой tyaga. Silovoylarim oshirishga o'sha Lifterskiy nimada temada ustozlik qilganlar kishi. O lift bu ismda bor. O'sha zalga biz ham borib turardik. Lifterskiy. Ozgina lifter bo'lib ketib qolishgan zal. Biza qo'shnim bordi, Xudo rahmat, Yodgor aka bor edi. JDKda shtanga bo'yicha nima edi? O'sha yoshligidan ketardi shtangaga. 2000 aniq ayta olmayman, nechinchi yil olamdan o'tib qoldi. Biz yosh bola edik, bizning ko'timizni tepib olib ketardi. O'sha payti biz hozir yoshlar bunaqa bo'lishi bizning ham aybimiz bordir. Chunki o'sha payti mana yosh kattalar bizlarni ko'chada sandiroqlab yur zala deydilar-da. Bizlar tepib olib ketadilar. Просто nima desam ekan, kamayib ketdikmi deb o'ylayman-da. O'zimiz ham
yoshlardan endi talab qilamiz, bizlar bizlar yoshlik bizda bunday ketaydi. No, bizlar yosh kattalar o'rgataydi-da bu narsani. Olib ketaydi. Yomon yo'lga kirmanglar, unday qilmanglar deb bizlar faqat tavsiya beradilar. Ko'chaga chiqgandan keyin mana ayin charlam uyi o't, uydan ham ish qilish kerak, ota-ona yordam berish kerak. Boshqacha bizlar yosh kattalar o'zi boshqacha tarbiya. Bizlar hozir masalan men yoshlar o'zi gapirishga qo'rqaman hamda. Da, chunki ularga bir gapirsangiz 10 ta gap qaytaradi. Da, shunisi ham bo'ldi. Chunki men imенно mana shu Instagramda ham kommentariy, prямой эфирda mana bunaqa negativni yozadiganlar bilan juda ko'p bilan nimalar tortishuvlar bo'ldi-da. Masofada turib, ayniqsa boshqa davlatda. Men musofirman deb kerillaydi-da. Men sen jo'natmaganman, musofirlikka deyman. Sen meni огородimga tosh otding, men shuni spros qilyapman sendan. Gapingga javob ber. Men gapimga javob beraman. To'shda bu narsa bunaqa emasligiga yoki shunaqaligiga. Men bu narsa shunaqa yoki bunaqa emasligidan uyalmayman, prямой aytaman. Lekin sen uzoqda turib bunaqa karillama, karga qilma. Baribir O'zbekistonda bo'lasiz, sen kelasan shu yerga. Yuz-yuz ko'rishadigan joyi bo'ladi baribir. Chunki tog' bilan emas, odam bilan ko'rishadi. Eng abidna bo'ladigan tarafi bir bayroq ostida bo'lib turib, sizni vatandoshingiz sizga bunaqa kommentariy yozishi abidna bo'ladi. Tushunyapsizmi? Abidna bo'ladi. Atak уже bor уже qizig'i ham qolmayapti. Chunki ustoz ham aytdi-da, Instagram ochganingda odamlarning saviyasini ko'raverasan degan. Aka yurgizganingdan keyin. Saviya shunchalik pastki, men fond ochuvdik-da biz. Dadamlarning mazalab olmay qo'ygan, onkologiyasiga bo'lganda fond ochuvdik. Даже o'sha fondni tagiga ham negativ yozdi odamlar. Men o'qirdim, men 5 ketardim odamlarga. Sizlar zo'rdir deb. Men shuni yozardim. Sizlar zo'r deb yozardim. Chunki urgutlik, bizdan urgutlik bitta bloger bor ekan-ku. Bir bola Aziz Vlog ismi degan 3 jentrasi bor ekan. 30 mokriy asfalt 3 jentrasi bor ekan. Amerikaga ketaman. Shu mashinada Amerikaga boraman dedi. Yo'q. Piyoda yurdi, ko'p bir 10 dan oshiq mamlakatlarga borib kelganda. Butun O'zbekiston piyoda ham aylanib chiqib kontent snimat qilgan. Urgutlik bola. Ha. Adashmasam urgutlik bola. Ko'rib qoldim Instagramni listat qilib, listlarni gapirganda o'shanga Amerikaga borgandan ko'ra otasini rajdyoniy adashmasam ko'zlari ko'rmaydi. Amerikaga borgancha otangning ko'zini davolab, kim nimalar endi shunaqa yozgan o'sha aytibdi-da, "Voy insonlar" deb bir bayroq ostidagi nimalarimiz to'g'ri yozaveringlar. Men birovni haqqini yeyotganim yo'q, o'g'irlik qilayotganim yo'q deganda gapiryapti-da. Men aytdim, vatandosh bosing deb mana bunaqa qilib jo'natdim. Chunki kommentariy negativ ham yoki olg'a поддержка yoki oddiy anaqa ham bitta barmoq bilan yoziladi-da. Oddiy narsa. Tushunyapsizmi? Odamzod o'zi qila olmaydi, lekin qilganini ham ko'ra olmaydi-da. Eng yomoni sizni vatandoshingiz bo'lsa og'ir botadi. Tushunyapsizmi? Misol uchun to'g'ri, pofik bo'lishi mumkin sizga. Qiziqmas. Sen kimsan deysiz. To'g'risi men sen kimsan deyman. No, baribir vatandoshligi abidni tomoni vatandoshingiz o'zingizda. Vatandosh deb qo'shningiz yozishi mumkin. Tushunyapsizmi? Qo'shningiz yozadi. Yo'q, yana bitta tarafi bor-da. Mana boshqa rivojlangan mamlakatlar bizning sohamizda, misol uchun fitness vatani Amerika deymiz-da. Yoki boshqa rivojlangan mamlakatlarda ham, o'sha Koreyada ham Koreya olimpiadalari bo'lyapti, bodybuilding bo'yicha mashg'ul. Bir oddiy transformatsiya qiladi, oddiy. Misol uchun natural atlet. Oddiy transformatsiya, katta narsa bo'lib ketmagan, oddiy transformatsiya qilgan. Kichkina u ko'rinarli darajada emas, no, o'zgarish bor. Shunaqa bandishga qiladi. Aka kommentariyasini kirib ko'rsangiz, mana UFC ga chiqayotgan nima sportchilarimiz, aka ukalarimiz. Qancha gapirdi-ku UFC TV nima Instagram profilida ham olib chiqdi. Bizga UFC ga shou kerak bo'ladi. Davay, podдержка qilinglar, kommentariyaga yozinglar. Podдержка kerak ekan, chunki UFC ham Dana White ham nima shoumen nimalarni ko'proq olib chiqadi. Shuning uchun ana chiqadigan UFC jangchilarning ham qaysi davlatdan chiqsa, o'sha vatandoshlari u podдержка qiladi-da, tushunasizmi? Podдерживать qiladi. Davay, let's go, come on, let's go. Boshqa polni yozib chiqadi. Bayroqlarni let's go ni ketidan endi ko'proq simirni inglizchada gaplashadi-ku. Boshqa davlat bo'lsa ham Dana White tushunishi uchun yoki общий Amerika o'sha dunyo tushunishi uchun let's go, davay, let's go, come on, chill deb yozadi-da, o'zini bayroqlarini qo'yib qo'yadi. Işte qaysi davlat nima polni podдержкani beradi-da, shunga qarab ana bo'ladi. Ko'tarilish bo'ladi-da, tushunasizmi? Bizda esa naborot. Bizda David qiladi. Yana nimaga rivojlanish yo'q, bizning atletlarimiz kichkina, u yoq, bu yoq deydi. Sen podдержит qilib, misol uchun, podдержит qilsa ko'payadi soni.
mutaxassislar soni qiziqish ko'payadi, ortadi, boshqa bo'ladi. Mutaxassis ortgandan keyin konkurensiya ko'tariladi. Konkurensiya ko'tarilgandan keyin bilim, ilm o'sish boshlanadi. Bilim, ilm o'sish boshlangandan keyin sog'lom turmush tarzida insonlarimiz shuncha sog'lomlashib ketaveradi. Mana prezidentimiz ham qancha gapiradi-ku, mana bu sog'lomlik haqida, misol uchun. Chunki sog'lom avlod sog'lom kelajak bo'ladi-da, sog'lom avlod. Aka, mana masalan o'zi UFC'ning temasini oldi. UFC'da masalan boyga chiqsa endi u yoqda katta pul bo'ladi-da. Boy bersa ham yaxshigina pul, nimagina pul beradi. Yutsa tем более. Agar mana shoumen bo'lib ketsa, pay-per-view вообще bu прямой эфирlardan вообще zo'r pul ishlaydi-da. Bodybuildingda gonorarlari bormi o'zi? Bor. Mana Sam Sulek degan atlet bor. Любой narsani yeb trenotka qilib beradi, misol uchun. Endi u kameraga ko'rsatgan. Odamlar uchun shirin orzuda, lekin baribir o'zining dietasini qiladi. Kameraga shunaqa narsani ko'rsatadi. Keyin har trenovkasini YouTube kanaliga yurgizadi. YouTube'da 6 million tami anaqasi bor-da. Подписчик. 6,5 million tami подписчик YouTube'da. Va Arnold Classic'da musobaqaga yaqinda 3 ta atletimiz chiqib keldi. O'sha musobaqaga u ham chiqdi-da. Asosiy biletlar o'shan deb sotildi. Unga o'rin berdi, lekin YouTube turgan atlet bor edi. Чисто fizический, bodybuilding bo'yicha, tana qurilishi bo'yicha, fizika bo'yicha. Unga birinchi o'rinni berdi. Nimaga bilasizmi? Chunki o'shani hisobiga biletlar o'shani ortidan sotildi. Ha, da. Uni muxlislari ko'p edi. Endi O'zbekistondan chiqishi mumkin emasmi Sam Sulek? Bemalol. Короче, по-любому internetda развиваться. Mana Sam Sulek deb aknesi bor bola. Akne haqida gapirdi, toshmalar haqida. Shunaqa gnoyni toshmalar bor Sam Sulek. Ta'limni tozalab olgan u. O'sha toshma gnoyni yelkalarida o'yilib ketgan nimalar bo'yicha aslida u musobaqaga chiqishi mumkin emas. Tanani anaqasiga to'g'ri kelmaydi, estetikasiga. Lekin u chiqdi nimaga? Chunki uni ahvatiga ko'ryapsizmi? Ahvat gapiradi. Bu sportda любой hozirgi sohada hamma sohada bor. Aka, vedushida ham shu bor. Ha, vedushiligingizda ham misol uchun. Ahvatingiz katta bo'lsin, gonoraringiz ham zo'r bo'ladi. Xuddi shunday. Atlet keldi deydi, deydi. Hadi Cho'pon misol uchun. Hadi Cho'pon. Bu ham zo'r. Ko'tarib ketdi. Eronlik oddiy. Eronlik. O'zbekistondan chiqish mumkin emas. Nega chiqmayapti? Chiqishi uchun podдержка aytayman-ku, podдержка bo'lib, misol uchun. Podдержка qilinglar. Podдержка bo'lib, sekin-sekin qiziqish ortgandan keyin konkurensiya ko'paysa o'sish bo'ladi. Hozir biroz tushunish xohlamayapti uni. Konkurensiya bo'lsagina o'sish ortishni boshlaydi. Endi konkurensiya qanaqa? Bir-birini kritikovat qilib emas. Men bitta narsani tushunmayman-da, imенно o'sha bor-da, mana bir-biridan o'rganishdan xijolat bo'ladi. Bir oriyat bilan deyman, kelib shunday o'rganaman. O'zi tepasi katta, oyoq yo'q вообще. O'zini kachoq hisoblaydi. Mana shular bilasizmi? Chupa-chupsda. Tovuq oyoqda. Tovuq tepasi katta bo'ladi, oyoq kichkina bo'ladi. Tovuq oyoq deyman men uni. Proporsiya вообще xunukda. To'g'ri tepasi katta bo'lishi mumkin, bo'yi uzun bo'lishi mumkin, lekin mana bu yerda hech narsa yo'qda. Bir чисто fiziologiyani tushuntirib ber qana, men deyman, KBJni so'raqan deyman sekin. Hech narsa yo'q. Любой narsani yur deb qo'yadi. U bola, ozg'in bola, misol uchun tayyor anaqa-ku, maneken-ku, uni sen qanaqa kiyintirsang, sen uni qanaqa kiyintirsang, shunaqa o'sadi mushsiz. Sen любой narsani yur deb qo'yadi. Uni organizmi oqsil, shuncha oqsilda yoki bo'lmasa noto'g'ri oqsil, endi ikki xil turlarga bo'laman-da ozuqalarni. Yog'ni ham, oqsilni ham, uglevodni ham ikki turga bo'laman. To'g'ri va noto'g'ri. So'rilishi jihatdan. Uni organizmi sintezlay olmaydi, unaqa oqsil yoki bo'lmasa unitazga oqsil boradi degan temalarni tushunmaydi u. Tushunasizmi? Misol uchun mashinaga 50 litrlik bakka 60 litr benzin quysa 10 litr oqib chiqadimi? Tushunaydi. Unitazga oqsil boradi. Allegoriyalar zo'r. Tushunasizmi? Endi to'shda qolganlarni ham qo'shib anaqa qilish mumkin. O'zgarmayapman deydi, sportdan ham ko'ngli qolib ketadi. Endi kavichka bo'lish kerak emas-da, trener bo'lib yoki bo'lmasa men ularni kritika qilmoqchi emasman. Men даже har misol uchun borgan joyimda hamma bilan kirishib ketib, mendan yosh katta bo'lsa, hamkasbim bo'lsa ham ustoz deb murojaat qilaman. Yoki o'zi ham bilan teng bo'lsa, boyagidek aka deyman, do'stim deyman, murojaat qilaman. Shu bilimni faqat Instagram uchun emas, shunday o'zimiz o'tirib ham kollaboratsiya qilaylik, bilim jihatdan o'tiraylik deb yaqinlashishga harakat qilaman-da, misol uchun. Mo'sh undan men nimadir olaman, mo'sh qanaqadir xatoyim bordir. Yoki bo'lmasa u mendan nimadir olar. Bo'sish bo'ladi.
insonlarga, jamiyatlarga o'sish bo'lsin deyman. Chunki bizni men o'sha Smart Fitness Akademiyada o'qigan bir ikkita kursdoshlarim bilan ham, safdoshlarim bilan aloqada bo'lib turaman. Har hafta Toshkentga boraman-da, shanba yakshanba Toshkentdaman, ustozning oldida. Polni aqlimiz yetmayotgan joylarni diskussiya qilamiz. O'zgarmayotgan shogirdlar ustida. Lekin aslida o'zgarmayotgan shogirdlarning 99% o'zi o'tishga qilayotgan bo'ladi. Men yedim siz aytgan narsani, lekin yemayotgan bo'ladi. Boshqa narsa aytgan bo'ladi. Bo'ladi. Juda bir genetikasi o'zgarish qiyin bo'lgan yoki germaniyaning narshonasida juda anaqa bo'lish qiyin bo'lgan joylarda albatta diskussiya, maslahatlashish bo'ladi bizda. Men o'zim lично diskussiya qilishdan yoki bilim olishdan, xato qilganimni tan olishdan uyalmayman, men qo'rqmayman. Любой odam kelsin deyman. Men Instagramda ham bir ikkita anaqa ekspertlar bor-da, kel deyman. Davay deyman, ketdik deyman, laboratoriyaga boramiz deyman. Mana shu bolani deyman qonidan bir tomchi agar farma yoki ximiya nimadir chiqadigan bo'lsa deyman, bir tomchi chiqsa deyman, men seni любой желание qilaman deyman. Agar bir tomchi ximiya chiqmasa deyman, sen aytgan laboratoriyaga boramiz deyman. Bir tomchi. Sen men aytgan любой желание qilasan deyman. Zadni uramiz sразу? Sraz zadni uradi, keyin bitta so'zda mo'llay qoladi. Garov o'ynash harom deb qo'yadi. Vacha! Garov o'ynash harom deb qo'yadi. Lekin men fikrimdan turaman, именно o'shani bitta anaqa polaponchalar, og'zidan sut ketmagan bolalar. Bizni medallar olib sborniyda qo'pol qilib aytganda jang qilib yurgan paytlarimiz, ular darvozasining tagida qum o'ynab o'tirganda mashina bilan vaqtida. O'sha bolalar men o'zim fikrimdan turaman deb qo'yadi. Omading bersin, короче. Undan ko'ra menga yana nima deb qo'yadi? Undan ko'ra maslahatlar berib qo'ying. Biz o'zgarmayapmiz. Necha yildan beri aka-uka bo'laylik deb qo'yadi. Sandiq aka-ukam yo'q men deyman. Sandiq aka-uka kerak emas menga deyman. Agar bu yoshlarni o'zi, masalan, shunaqa sportsmenlarni ko'rganmisiz? Sport bilan shug'ullanadi, lekin kalyanchani ham qo'ymaydi. Da, ko'rganman. Normalmi bu narsa? Normal. Menda ko'p buni tanishlarim. Agar ko'rib qolsa biladi ular. Endi bu narsani biz shaxsiy ishiga aralasha olmaymiz, birinchidan. Dixalkani yopadi-ku kalyan. Ну да, конечно, ta'siri bor. Miyaga ta'siri bor. Серьезно. Da. U sportsmenlar ko'p xotirani susaytiradi. Men endi chestno aka, meni qo'shnilarim hammasi sportsmenda почти. Hamma sportsmen. Sport bilan shug'ullangan odamning dunyo qarashi boshqacha bo'ladi-da. Meni qo'shnilarim За счет кровообращения. Ularniki в общем boshqacha-da. Ularda faqat men o'tiramiz-ku, o'tirib chaqchaqsiz. Meniki meravazrin вообще boshqa yoqda yuradi-da. Ular bilan o'tirib chaq, "Anavni ko'rdim, anavni ko'rdim, men bo'yni ko'rdim, men panch ko'rdim." O'tiraman. Связь bo'lmaganda nima televizor ichida bor qilardi-ku, ana eshitib o'tiraman-da ular bilan gaplashganda. Ularning dunyo qarashi в общем, sizda o'zi men крайне o'shaning uchun даже до речи терять qilib, sizda вообще dunyo qarash boshqacha-da. Sport bilan shug'ullangandan keyin rivoji ham, miyani ham berish kerak demoqchiman. Sizda kitob o'qib turasiz. По-любому. Odam anatomiyasi. Odam anatomiyasi. Meni badiiy kitoblar hali nima qilmaysiz? Badiiy kitoblar o'qib turaman, she'rlar. She'rlar. Eski she'rlar bo'ladi, eski. G'azallarmi? Alisher Navoiydan olasiz. Alisher Navoiy, Boburniki. Yana kim G'azzoliy deganlar bor, Rumiy bor. По-любому yozinglar, kommentariy yozinglar, подписаться qiling. Просто подписка men qilaman, men qilmagan edim. Men hozir qilaman. Men срочно сверхсрочно qilaman. Chunki odam bir xil bor aka, просто o'zini sohasi bo'yicha rivojlanadi. Boshqa sohalarni ko'rmaydi. Men o'z siz bilan gaplashganman, ko'ryapman, что не только o'zingiz sohangiz, bu odamiylik. Qarang, mana sal chetga chiqamiz. Mana shu imенно sohani rivojlantirish bo'yicha. Men bolalarga ta'kidlayman-da, keladi shogirdlarim, yosh shogirdlarim, ota-onalari tashab ketadi. Ota-onalari tashab ketadi, tavsiya bering, ya'ni tarbiyalab bering deydi. O'sha paytda qo'polroq gapiraman-u, чтобы sal miyasiga ursin, sal uyg'onsin deyman-da. Men tarbiyachiman senga deyman-da. No, lekin samimdaylik mashg'ulotlar jarayonida nima qilyapsan? Nima gap so'z? O'qiyapsanmi deyman-da. Chunki nimaga? Mana men fitness murabbiy yoki dietolog bo'lganim bilan uning ichiga hamma soha kirib ketadi-da. Любой insonni tarix bo'lmasa, u o'zligini bilmagan inson emasda. Misol uchun vatanni, hech bo'lmasa tarixini, ota-bobolarini, prapradedushkalarini misol uchun tarix samo собой kerak, fani, misol uchun.
И bizda sohada samosovoy ximiya, biologiya, misol uchun. И o'sha KBJni hisoblash uchun kilogramm, bo'y, boyagi kilokaloriyani hisoblash uchun matematika, arifmetika misol uchun samosovoy kerak. И albatta insonlar bilan muloqot qilish uchun madaniyat. Madaniyat kerak. Psixologiya ham sal kerak. Da, конечно. И vatan tuyg'usi degan fanlarim bo'ladi. Men juda yaxshi eslayman o'qiganlarimni, konspekt qilganlarimni hammasini yaxshi eslayman. Adabiyot, samosovoy. Ona tili u bilan gaplashish uchun rech kerak-ku. Kel unga tushuntirib bera olishingiz kerak. Boyaga ana ambalga o'xshab deb tursangiz, bu oddiy kashko'siz deydi. Ana unda univers ko'rganmisiz? Bir-ikkita anaqa. Например, Kuzya bor edi-yu. Типа kachok, всё tupой. Da bor, lekin shunaqa tupой kachoklar bor. Lekin bu degani kachok degani tupой degani emas. Mana shunaqa kachoklar ham bor. Yo'q, endi shunday ketganda xalq ichida просто. Kachokmi, всё tupой. Tupой, кто это? Это tupой kachok. Mana misol uchun ishlaydigan zalim egasi anaqa xonaga doska ilishimga ruxsat berganda, xona ajratib bergan. Doska ilganman. Samarqandda bironta sport zalida doska ko'rganmiz? Doska pachota ko'rganman, lekin обычно doska mel bilan yoziladigan doska. Yo'q, mel bilan emas, marker bilan. Yo'q. Ko'rmagansiz? Yo'q. Toshkentda men bitta Zulfxorda ko'rganman. Bokafitda menimcha adashmasam, Proxda ham kelib turadi. Zulfxorda ko'rganman. И menda bor Samarqandda. Men boshqa zalda ko'rmadim. Mo'sh bordir. Bordir. Bilmayman. Deyishni bilmayman, chunki ko'pchilikni tanimayman Samarqandga kelganman 1 yildan oshdi. Ko'pchilik tanimayman deyishni. O'sha doskada tushuntiraman buni. Tana qurish asoslari deb yozaman. Inson tanasi nimalardan tashkil topgan o'zi. Minerallar, suvdan, oqsildan. Biz nimalarni iste'mol qilamiz? Mana shularni qanaqa yo'nalishda iste'mol qilamiz? Kilogramm yoziladi, jiroviy protsentlari yoziladi. Xullas, u uyda tushuntirib beraman. U odam o'zini tipi bir qanaqadir bir klinikaga kelgandek his qiladi. Doktorni qabulida his qiladi o'zini o'sha. Professional nima qarash borligini sezadi. Eshitganlar mana shu temani eshitib, bir-biridan eshitib kelganlar qabulingiz necha pul deb keladi. Aytim tekin kelaveringlar deyman. Konsultatsiya bepul. Hatto nimadir olib ketasizlar deyman. Sizdan unday bo'lish kerak aka o'zim. Biron kim so'rasa, maslahatmi, konsultatsiyami? Nima farqi bor? Maslahat bepul, konsultatsiya pullik. Yo'q, konsultatsiya agar chuqur kirib, именно uni individualniy nimasi bo'lsa, platniy. Chunki hatto pitaniyani platniy qilib tuzib beraman-da. Agar mendan darslik offlayn ham, onlayn ham olmasa. Masalan, чисто men bu здоровый образ жизни yashamoqchiman. Uyda o'zimning universal trenajyorlarim bor yoki bo'lmasa onam bor, ayolim bor, singlim bor, zalga chiqishiga qo'ymayman deydi. Uyda qiladi deydi. Borda shunaqa qilib pitaniyasini tuzib beraman. Yoki o'zimni tanish aka-uka shogirdlarimni onaxonlariga, onalariga, singillariga, ayollariga tuzib beraman. Ayollarga boshqa xilmi, erkaklarga boshqa xilmi baribir? Deyarli bir xil ularga. Bir xil. Mishni struktura ham bir xil. Просто ularda ham oqsil bor, ularga ham uglevod kerak, jir kerak. Просто ularda o'sha mishni strukturasi kamligini hisobiga nisbatan tam oqsilni kamroq yoziladi, misol uchun shunaqa. Просто erkak kishi 70 kilo bo'lsa, ariq ko'rinadi. Ayol kishi 70 kilo bo'lsa, hubbu bo'ladi. Chunki aytayapman-ku, mishsa ularda kichkina bo'ladi. Mishsa kichkina bo'ladi. Ularda o'sha semirib ketganda ko'p protsentli yog' bo'ladi. Ularga qiyin, ayol kishini semirsa ozdirish juda qiyin. Shunaqa. No, qilish kerak. Qilsa bo'ladi. Просто nisbatan sal mehnati ham, mas'uliyati ham sal nimani ham tiyish kerak, nafs tiyish kerak bo'ladi. Albatta, nafs. O'zi ko'p narsa nafsdan-da, naprimер. 100%. Ko'p narsa nafs. Biz ham mana bu yerdagi hissiyotimiz bilan nafsimizni adashtirib qo'yamiz. Meniki men uncha ovqat yeyishni yaxshi ko'rmayman, bilmayman. Mosh olgandan keyin vес yig'ish boshlamdi. Harakat kamaydi. Oldin peshkom yurardim-da ko'p. Afsanka kasha yeyolmayman deydi-da. Nima bo'lsa yeyman? Afsanka kasha yeyolmayman deydi. Nimaga yeyolmaysan? Bilmayman, yeyolmayman. Yeyolmayman-da deydi. Boshqa narsa o'rniga bering deydi. Nima bo'ladi desang deyman. Qaltirab qolasanmi yo mazang qochib qolan, hushingdan ketib qolan, nima qilasan deyman-da. Yo'q, yeyolmayman-da deydi. Men aytaman. Hissiyotlaring bilan deyman, nafsingni adashtirib qo'ymagin. Mana shu narsa yeyishim kerak ekan deb yegan, yeyish uchun yashama deyman-da. Yeyish uchun yashash kerakmi yo yashash uchun yeyish kerakmi? Yashash uchun yeyish kerak. Yashash uchun yeyish kerak. Agar chiroyli yashamoqchi bo'lsangiz-da, ma'noli yashamoqchi bo'lsangiz. Aytayapman-ku, uzoq umr ko'rishingizni tilamayman, misol uchun men sizga.
Ma'noli, tezroq o'lib ketay. ma'noli, yo tezroq o'lib ketgan demayman-u, ma'noli, chiroyli yashab o'ting deyman. Bu ham Alloh arenda. bergan umrda, Alloh bergan. Bu ham arenda, buni ham hali javobgarligi bor, bu ham. U to'ppa-to'g'ri mana shu gapingizdan juda kuchli alohida tema o'zi aslida. Ne. Bizga berilgan jasadni ham biz so'ralar ekanmiz-da u yoqda. Men senga bergan jasadimni qanaqa ishlatding, nima qilding? Mana shu jasadimizni avaylab turish ham qaysidir ma'noda bizga farz ekanda. Ha, farz bor. Har bitta shiram, har bitta nima uchun javob beramiz. Aytayman, sohamizni faqat ana ko'chuglikka yoki bo'lmasa bir tosh ko'tarishga, kimgadir ko'z qilishga yo'l qo'yish kerak emas-da. Kerak bo'lsa farz amallarni ham bajarish uchun qilish kerak. Chunki nimjon mo'mindan ko'ra baquvvatroq mo'min afzalroq deyilganda, adashmasam. Ha. Endi men dinshunos emasman. Ya men ham dinshunosman, lekin eshitganim shu qiyomat payti eng zo'r muskulatura bo'lgan payti qanday bo'lgan bo'lsa odam, shu nimada kelar ekan. 33 yoshida deyiladi shunaqa. Adashmasam. Endi bilmadim, Menda Alloh biladi. 2 yil srokim bor hali. Mana shunaqa. Shuning uchun boyagi mutaxassislarga o'xshab garov o'ynash harom deganda, mayli garov o'ynama, kelib turin anaqa gapingga turib ber. Hech narsadan garov kelmadingmi, bo'lsam baltonsan deyman-da. Yozib yuboraman. Yana kommentariyasiga javoblarni o'chirib qo'yadi bir xil mutaxassislar. Da, ular очень ruslar aytgan samokritichniy odamlar. Ular kritika qiladi, lekin ularni qilish mumkin emas-da. Ular kritika qiladi. Agar bu sal psixologlar ham kelamiz, stress bo'lib kelgan nimalar. Takoy gapingiz o'tmaydi, lekin xohlaydi. Da, keladi, nima qilaman. Mayli so'radi. O'zini tilida gaplashga harakat qilaman. Tatardi. Yo'q, asta o'sha nagruskani sal ko'proq berib qo'yasiz, o'ziga keladi asta. Ha. Texnikasini to'g'rilab qo'yasiz-ku. Chunki o'sha peribor qilingan nimada texnikasi buzilib ketadi-da. Shuni ugullarni, tirsaklarni, qo'llarni to'g'rilab qo'yasiz-ku, mishsani o'ziga nagruska tushib qoladi-ku. Boshqa mishsalardan yordam beradi. Misol uchun gavdasiga ishlaydi, faqat gavdasini ishlatib qo'yasiz-ku. O'sha bo'ldi-da, ketmay qoladi-ku, sekin o'ziga deb boshlaydi sekin. Yomon bo'lyapti. Ashuna. O'z tilida gap aytayman, agressiyani ham to'g'ri foydalanish kerak-da. Da. Yo'naltirish. Bu yomon emas, prosta to'g'ri yo'naltirish kerak narsani. Chunki har xil genetika bor-da. Har xil genetika bor. Agressiv, misol uchun qadim zamonda agressivni jangchilarni torpeda sifatida foydalanishgan. Oldingi safga qo'ygan ular. Agressiya bilan birinchi qalqonni yorib kirgan o'sha agressivni jangchilar bo'lgan, anaqa askarlar bo'lgan. To'g'ri foydalanishgan buni. Samarqandga kelishingiz sababi aka? Samarqandga kelishim sababi o'zi avtosanoat vazirligida ishlardim. Hozir BYD zavod bo'lgan. Oldin Volkswagen edi. Ular bilan shartnomasi bo'lmadi. Shu Volkswagen'da ishlardim. Yo'qdan bo'shadim ishdan. Uyda o'tirdim, ishsiz edim. Bu yoqqa taklif bo'ldi. Endi ochmasdim, Xudoga shukr. O'zimizga yarasha oilaviy nimalarimiz bor. Uyda o'tirsam ham och qolmayman. Bironta bir o'z arenda shu poselkamizdagi boshqa narsalar, mulklarimiz bor. O'sha paytda taklif bo'lgan menga. Prosta sportsmen bo'lganim uchun Jizzaxda bitta zalga chiqib yurardim. O'sha zalda egasidan tomonidan Samarqanddan zal ochgan dedi. Taklif bo'lgan. Keldim. Ishladim. Shu yerda bir muddat ishladimda. Keyin men lichni misol uchun er-xotin ishlatadigan bizneslar ham bo'ladi-ku. Farqi yo'q, menga qiziq emas, chunki men imminni mana shu temada juda kasalman. Ayol kishi aralashib erkakdan baland bo'lgan joyda yoqtirmayman hech qachon. Chunki meni otam shunaqa tarbiya qilgan. U meni ayolim emas, meni bir qarindosh ayolim emas, ne to что. Lekin o'sha yerda balandlik qilib temaga aralashyaptimi? Tim bo'lib men temani boshida u ayol bo'lmaganda gaplashmagan. U aralashib qanaqadir temalar bo'lyapti, bu yerda men o'zim hurmatim borda chiqayin deb chiqaman-da u yerda. Sekin chiqib boshqa biznesga chiqaman. Bitta akam bor edi. O'sha bilan kidat qilib keldi meni. O'sha bilan biznes qilamiz. O'ganda endi erkak kishida hamma narsa bo'ladi. Sekin restoran ochdik. Takka vaqt o'tkazib pullarni takka sarflab yubordik u yerda. Keyin yana taklif bo'ldi o'sha yerdan. Qayting keling. Odam yo'q. Yoki bo'lmayapti nima qildi-da. Endi men podrobniy nimalar degan, nimalar qo'ygan gapirib o'tirmayman narsani, chunki menga yarashmaydi bu narsa. O'sha odam bilan teng bo'lib qolaman-da, shunaqa desam. O'shaning uchun gapirmayman.
yana keldim, xullas shu yerda yana ishladim. Yana shunaqa temalar boshlandi sekin tam. Gapirilgan gaplar boshqacha. Xullas qisqa qilib aytganda kelisha olmadik. Bolalaringizga bosh bo'ling, omad siz bersin deb sekin chiqdim-da yerdan. Hozirgi kunda Life Fitnessda Ilhom akaning zalida ishlayapman. Ilhom akani. Bu yoqda. Ha, bu yoqda. Life Fitness shu Samarqand shahar elektrisi chap tomonda 37-maktab ro'parasida. Ona haykal ko'chasida. Men bilaman. Ilhom aka tilla odam. Misol to'ychada haqiqatda. Nima deydi? Men zalda egasiman, men rahbarman, короче, там. Men direktorman, kompaniyamiz nimalar deb gapirmaydi, короче, davay ke deydi. Nimaga deb jahon qilib zo'rmas. Prostoy chuvachok. Da, bu bitta urinda gaplashadi. Bu yosh bola keladimi, katta inson keladimi, xuddi klient bo'lsin, xuddi o'sha zalda ishlaydigan trener bo'lsin, xuddi ubojisi bo'lsin, bitta urinda gaplashadi, maza qilasizda. Suhbatlashib maza, vaqt o'tib ketganini bilmaysizda. Juda bir hangomani ham yaxshi ko'radigan insonda. Shunaqa gaplashib, xullas men aytdim, to'shda men telefonim bor. Shu paytda telefon olgandim, iPhone telefon olgandim. Просто botavatsa qilish uchun emas. Blogimni yurgizish uchun hali harakat qilib yurgan paytlarim edi, unaqa kuchli emasdi. Endi olgan paytlarim shunaqa kameram bor, chunki telefon nimada ishlaganimda telefon ishlatish mumkin emas edi. Shunaqa qonun qoidalari bor edi, juda bir. Xullas erkin zona emas edi. Endi mutaxassis, любой sohaning mutaxassisi haqiqiy mutaxassis bo'lsa, erkin zonada ishlash yoqtiradi-da. O'sadigan, o'zini ustida ishlaydigan mutaxassis erkin zonada bo'lish xohlaydi. Xuddi bir rassomga o'xshab. Rassomga ham o'ziga komfortli joyda rasm chizadi-ku. Kimdir cherdagida chizadi, shu yoqada, kimdir podvalda chizadi, shu podvalda hidi yoqada, misol uchun. Kimdir tabiatda chizadi, kimdir shovqin mashina o'tib yotgan joyda chizadi. Hammani o'zining stili bor. O'ziga udobli joyda qiladi. Birinchi o'rinda erkin his qiladi o'sha yerda o'zi. Aytdim, Ilhom aka dedim, endi hamma teshiklarni ko'rib chiqqanimizdan keyin hamma tomonlama gaplashib olasizda, do'g'urda qattiq tuzib olasizda. Chunki ko'z pishganda. Ha, ko'z juda pishib ketgan, chunki u yoqda bizga do'g'ur berganda, do'g'ur tuzamiz degan. Men birinchi tuzmayman deganman, chunki u do'g'urni ko'rsangiz, 4 xil do'g'ur bor yerda. 4 xil do'g'ur bor. O'zbekcha, ruscha, shariy, endi общий qanaqadir. Nifiga shi. Keyin har bitta do'g'ur 2-3 varaq, 4 varaqdan. O'qib chiqqanicha. Tushunasizmi? Men avtosanoat vazirligiga do'g'ur qilganda bitta varaq, 10 ta anaqa bor, 10 ta uslugasi bor. Vazirlikda. Keyin biza ota katta bobom rahmatli siyosatchi bo'lganda, o'rtoqlari bor, o'rtoqlarning bolalari bor, tam siyosatchi, yurist, mana shunaqa. Keyin birinchi menga sportda ustozlik qilgan Erkin aka Almurodov degan podpolkovnik bывший. Yuristda u. Adashmasam narxozda o'qigan, keyin yuridikidami nima qilganda, yuristda, chist yurist. Shu kishiga tashlab berdim onlayn. 4 ta nohaddi birinchi kulgan smaylik tashlab. Keyin muomala qilsa smaylik tashlab. Aytdi, "Jahon, qayerga ishga kiribsan? FBRga ishga kiribsanmi?" dedi. FBRga ishga kiribsanmi dedi. O'zi po faktu FBRga ham buncha shartlar qo'yilmaydi, tushunasizmi? Buncha narsa qilinmaydi. Men aytdim, bu 4 ta shartnoma, o'zbekcha, ruscha ikkalasi bir xilmi mazmun debman. Yo'q, 4 ta shartnomaning mazmuni 4 xil ekan, короче. Voy dinni. Tushunasizmi? 4 xil ekan. Aytdim, buni shartni tuza olmayman. В общем, nafas olish mumkin edimi achabi? Nafas olish mumkin edi, adashmasam orqadan gaz chiqarish mumkin bo'lmagan bo'lsa kerak edi. Klientga qattiq ta'sir qilish mumkin edi. Aniqda. Eng yomon ko'rgan narsam, men shogirdlarimga klient yoki personal sifatida qaramayman. Men keladi-ku, unga kelib turib, menga vнимание kerak deydi. Sen to'lkamisan, senga vнимание so'raysan o'zingga. Senga ustoz kerakmi yoki personal trener kerakmi orqangdan tosh ko'tarib yuradigan. Men seni toshingni ko'tarib yurmayman deyman. Страховка qilishing mumkin deyman, maksimalkaga chiqqan payting deyman. Senga yo'nalish beraman, borib o'shani qilasan, короче deyman. Men senga to'g'ri yo'nalishni beraman. Men ustozman deyman. Pulni berapanki.
borda. Ha, o'shunaqa temalarni men o'zimdan ancha yiroq qo'yaman. Aka, stressli paytlarda nima qilasiz? Ha, keladi-da, mana shunaqa kajovga keladi. Jahlingiz chiqaradi. Miya qaynab ketish paytlari bo'ladi-da, например. Jo'ningiz chapat qo'yaman, shapaloq uraman deb miyada o'tadi-da. Shu shapaloq ursangiz ko'nglingiz joyiga tushadi. Lekin hozir biron bolasini urish ham opasini olib ketganda. Zamon ko'tarmayapti. Shu paytda nima qilasiz aka? Shu paytlari ko'proq izlanishga harakat qilaman. Nimadir o'rganishga harakat qilaman. O'zim chalg'itishga harakat qilaman-da. Yoki agar programmam kelgan bo'lsa, trenirovka qilaman. O'sha bilan chiqarib yuboraman. Parda. Yoki bo'lmasa, trenirovka qilib bo'lgan bo'lsam, internetga kirib, nimadir izlayman-da. Misol uchun, chunki nimalarnidir saqlantirib qo'ygan bo'laman, o'rganishim kerak shu narsani deyman-da. O'sha bo'yicha titkilab esdan chiqarib yuboraman. Vaqtni iloji boricha o'zimni ustimda ishlashga harakat qilaman. Maqsad qo'yib yashash kerak. Motivatsiyada bor narsa, motivatsiya boyagidek motivatsiya nima uchun beriladi asosan deganda, mana eski ana shuni keling, общий итог qilamiz. Birinchi navbatda motivatsiya, nimadan motivatsiya olasiz siz o'zingizga? Ikkinchisi, mana shu hozir yoshlarni sportga bo'lgan qiziqishi, motivatsiyani nimadan olish kerak ular ham? Nimaga talpinish kerak? Shu narsani общий итог qilamiz. O'z motivatsiyasi nimadan? Men motivatsiyam birinchi o'rinda ustozimni olaman haqiqatan. Va birinchi o'rinda yana o'sha men hayotda tarbiya qilgan otamlardan, rahmatli bobom, men bu tog'am bor, onam ukalari bor. Shulardan olaman. Ular bergan tarbiyasi, keyin ularning yuzi o'ylayman o'shani. O'zimga birinchi o'rinda maqsad qo'yaman. Qanaqadir har doim maqsadsiz yurmayman. Maqsadsiz yurish tavsiya bermayman yoshlarga. Nimadir maqsad qo'ying, o'shanga qarab intiling, yuring, bo'ldi. O'sha maqsadga erishdingizmi, keyin yana maqsad qo'ying. O'sha maqsadga qistab, xuddi hojatga chiqsangiz, hojatxona izlaysiz-ku. Boshqangiz ko'zga ko'rinmaydi. Bu narsa olib qo'ysa ham, yo'q, men hojatxonaga chiqib kelay, keyin gaplashamiz. Maqsadga ham xuddi shunday intilish kerak-da. Bemaqsad yashash anaqa motivatsiya izlayversa yo'qotib qo'yadi odam o'zini. Chunki motivatsiya xuddi tortga qo'yilgan shamga o'xshaydi, bir yilda bir marta keladi. U yonadi, o'chadi. Lekin maqsad hech qachon o'chmaydi. Maqsad qo'yiladi, unga qarab yuriladi. Bu o'zini tashlab yuborsa odamlar, xudo tashlab yuborsa nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Yo'q, vaqt просто пустая трата времени bo'ladi. Umr itdek o'tib yotibdi. Odam o'zini ko'tarish kerak. Maqsad qo'yib o'shanga qarab yurish kerak. Bu yoqda gigantskiy muammolar turmaydi orqangizda. Semeyniy bo'lsin xo'j. Chunki eng og'ir muammolar bu semeyniy muammolar bo'ladi. Ko'chadagi xirichlar yoki o'zi negativlar, ishxonangizdagi debillar bor-ku, hech narsa emas. Hech narsa emas ular. Eng yomoni ichingizdagi bo'ladi, oilangiz bo'ladi. Agar oilangizdan ham zarba kelib turgan taqdirda ham o'zingizni ko'tarmasangiz bor-ku, hech kimga kerak emas. Siz aslida buni o'ylab qaraganingizda. Hech kimga kerak emas. Даже kerak bo'lsa xotiningizga ham kerak bo'lmaysiz. Agar oldingizga stressga tushib qolgan, tushkunlikka umuman tushib ketgan, o'sha hayotga qiziqish qolmagan bolalar keladimi? Ularga nima maslahat berasiz? Qanday yo'llantirasiz ularni? Keladi. Faqat zalga kachatsiya qilish uchun emas, kerak bo'lsa ham bu ko'chadagi tashvishi yoki oilaviy tashvishimi, stressdan qutulish uchun ham keladi. Dam olish uchun keladi. Qisqa qilib aytganda, bolalar asta kelib shu yerda trenirovka qilib, o'zini bo'shatib olish uchun keladi, va parini chiqarish uchun. Albatta faqat kachatsiyadan so'rashmaydi. Endi ma'qul kelgani uchun ham suhbatdosh bo'lishga harakat qilishadi. Shu men bilan gaplashib, aka, mana bunaqa hayotimda mana bunaqa narsa bo'lyapti, mana bunaqa narsa bo'lyapti. Ko'p bolalarda bo'layotgan narsa stress asosan shu semeyniy bo'ladi asosan. Oila. Boya aytganimdek, to'shda bizaga eng kuchli erkagiga ham ko'chadan любой dushmanmi, boshqa narsami, kuchmi ta'sir o'tkazgan bilan o'zi tura olishi mumkin u joyda. Lekin oilasidan ichkaridan zarba bo'ladi-ku, ichkaringizdan ketadi-ku qanaqadir muammo. Ichki organizmdan qanaqadir muammo ketsa, u yiqilib qolasiz-ku, ming baquvvat bo'lsangiz ham narujni. Xuddi shunday ichki organlarimiz bizning oila a'zolarimizda. O'shanaqa temalarda ham bolalar kelishadi. Buni hozir bilasizmi, biz qanaqa afsuski qanaqa davrga kelib qoldik. Ayollar bizga shariatdan dars o'tadigan davrga kelib qoldik.
hammasi o'sha to'y ma'rakadan boshlangan, tam u yoq bu yoqdan qilasan, bu narsani qilaman. To'y ma'rakani qachondan beri ayollar boshqaradigan bo'lib qoldi. Men esimni tanibmanki, shu bobolarim bergan tarbiya, o'qigan tarixlarim boshqa bundoq qarayman-da. Biz qaysi e'tiqod egasimiz deyman. Qaysi din vakilimiz deyman. Shariatdan bizaga dars o'tishga harakat qilgandan ko'ra o'zinglarni isloh qilsanglar bo'lmaydimi deyman. Erkaklarni sindirib qo'yib nimaga erishadi shu ayollar misol uchun? Erkaklarni sindirib Podkablushing bilan izlashyapti-da o'zi. yo'q, nimaga erishadi? O'sha podkablushnik qildi ham o'sha bolani. O'sha erkak edi-da, mujikni qildi ham deylik. Keyin o'ziga любовник izlaydimi keyin? U podkablushnik qanaqa unga Yuraveradi. agressiya bilan qanaqa uni boshqarib yoki bo'lmasa ayol kishini tabiati shunaqa, u boshqaruvni xohlaydi o'zi aslida. Dominировать qilishni. Da. Keyin ko'kold oldi yuradi-da keyin. Plus keyin любовник bo'ladimi yoki bo'lmasa bizani mentalitetimizda любовник qilish Xudoga shukr yo'q, Xudoga shukr. Может bordir, men bilmayman. No boshqa davlatlarda olganda kukold qilib oladi-ku, misol uchun erkak kishini tushirib qo'yadi agressiyasini, testosteron tushdimi, bo'ldi, u ayolni u xohlagandek boshqaruv qila olmagandan keyin, u ayol o'zidan olmagandan keyin bizani mentalitetda любовник qilmaydi-ku. U ayolga lekin uni gormonlarini, uni желанияларni bosilmagandan keyin u battar ayol erkaklashib ketadi. Agressivni bo'lib ketaveradi. Avtomatim keyin kimlar paydo bo'ladi? Ma'minli sinochkalar paydo bo'ladi. Jamiyatlar keyin sekin haqiqatdan ham og'ir davrlar mamlakatda kuchli insonlarni paydo qiladi. Kuchli insonlar tinchlik olib kirar ekanda, tinchlik keyin yengil mamlakatga yengil insonlarni olib kelar ekanda, afsuski mana shunaqa kamayib ketar ekanmiz-da. Men boya aytdim-ku, ayollar ko'proq erkak bo'lgancha erkaklar. Shunaqa zamon keldi. Endi u mardlik boshqa masala. Mardligi boshqa masala. Lekin boshqa men bu nima deydi? Shantajirованный yoki bo'lmasa o'zinikini o'tkazishga harakat qiladigan. Endi может o'sha ayol shunaqa oilada tarbiya topganda, dadasiga, oyasi gapirib yotsa ham, onasi gapirib yotsa ham, qattiq gapirsa ham balandroq o'shani dadasi indamay turganini ko'rib katta bo'lgan qiz bo'lishi mumkin, misol uchun. Bizani mani yoshligimda, endi, например, dadam bitta stolga ursalar, tamomida jim bo'lardi. Hozir erkak kishi bitta stolga ursa, yuzidan olyapti-da, prosta. Shapatni ham ushlayapti-da birda. O'tgan anaqada podkastdan reels qo'yganman-da Instagramga. Ayollarni dardi ichida degan temani qo'ygan. Voyga erkak kishi qorni bilan qornli erkak kishilarni ayollar yozgani haqida gapirganman-da, sal qattiqroq gapirganman. Ayollar dardi ichida erkaklar sal o'zinglarni ko'taringlar, qorninglar xalaqit berar ekan degan ma'noda gapirganman, chunki menga yozishganda действительно shunaqa edi. O'sha reelsdan keyin 2 barobar ko'paydi unaqa yozishlar, murojaatlar ayollar tomonidan. Nima beraylik, nima tayyorlab beraylik, bo'lmasa retseptini bering dedi. Men senga retsept berganim bilan. Tipa naturalniy Viagrami? U boshqa tema. Ovqatlanishda, misol uchun, qorinini yo'qotish uchun qanaqa turmush tarzida yashasin deydi-da. Tushunyapsizmi? Qanaqa turmush tarzida ayollar harakat qilyapti-da, tushunyapsizmi? Erkakka pofik. Erkakka pofik. Men o'zi xohishi bilan kelsin deyman-da. Shu o'tgan reysda ham aytganman. Endi shunaqa kommentariyalar keldi. Ko'proq lekin 70-80% поддерживающий kommentariyalar ayollar tomonidan. Поддерживающий kommentariyalar. Chunki действительно надо o'sha statistikani chiqardim da, действительно shunaqa bor ekan. Lekin bitta aqlli nimalar yozgan. Ayol bilan erkakka degan qorni bo'lsa ham degan erdi degan figurasi qanaqa bo'lishiga qadar Allohni tanib, Xudoni tanib, bir-birini sevsa, Xudodan qo'rqsa, xalaqit bermaydi deb yozganda bitta ekspert. Men o'sha ekspertga aytgan bo'lardimki, to'shda o'sha Alloh bizga berilgan farz, mana payg'ambarimiz, sahobalar bor, nimadan qaytargan ular? Ortiqcha vazndan, qorin qo'ymanglar deb qaytarganlar. Nima, chirevougodие ham yomon narsa-da. Ortiqcha isrof bo'ladi, ibodatga dangasa bo'lasizlar, kasalliklar chaqiradi bu qorin deb chaqirishganda, o'sha aytganimdek, men chisti o'zimni sohamdan kelib chiqib iloji boricha
Biza ham maslahatlashadigan davlat tomonidan qo'yilgan qora aka shayxlarimiz bor, ustozlarimiz bor. Shular bilan ham gaplashib turaman-da. Bu mana bu narsa to'g'rimi, mana bu gap to'g'rimi, to'g'ri keladimi, yo'qmi? Mana misol uchun Ahad akam ustozim Abror Muxtor Ali bilan gaplashib turadi. Misol uchun men Shayx Alijon qora aka ukalari, Sarvar qora akalar bilan, Davud qora akalar bilan gaplashib turaman. Yoki bo'lmasa boshqa mana bu Jizzax viloyatida Mehmonxon shayx bosh imom xatibi bor, ustozim bo'ladi. U kishi diniy tomonlama mana bu ibodat, qanaqa ibodat qilish kerak, qanaqa tahorat qilish kerak, qanaqa g'usl qilish kerak, diniy davlat tomonidan tasdiqlangan kitoblar, to'g'ri yo'nalishdagi nimalardan o'sha ustozlardan maslahat olib, mana shu sohamdan kelib chiqib ham bizga farz berilgan gaplar to'g'ri noto'g'riligini so'rab sayqallashtirib olaman iloji boricha. Shuning uchun unaqa ekspertlik qilish kerak emas. Men kasak topishim bilmasam. Bu tomondan ham o'rganganlar, bu tomondan ham o'rganganlar, bu tomondan ham. Короче, negativ yozishdan oldin salgina bir o'ylab ko'ringlar, o'zingiz hamma tomonlama mukammalmisizlar yoki yo'qmi? Idealni odam yo'qdi bu dunyoda. Shunaqa hech qaysimiz ideal emasmiz. Idealni odamlar shu payg'ambarimiz bo'lgan o'sha ham o'tib ketganlar. Shunaqa. Idealni odam o'sha payt o'sha mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha odamga ham shuncha sinov kelgan, bizning sinovlarimiz bo'libdi deyman. Biza fignya. Bizning sinovlarimiz bo'libdi. Oddiy bir o'tda negativ nima yozgani yoki bo'lmasa hayotimizda qanaqadir semiyli bizga bitta anaqa zarba kelsa, nima bu hayotda nima bo'libdi bola? Bitta hayotim yomon qiynalib qoldi-mi? Kredit olganman. Hayot davom etyapti-ku, deb yaxshi davom ettiramiz. Agar biz o'tirib qolsak borku, вообще bo'ladi. Shuncha o'tirib qolamiz. Bitta savol, просто xotima qilishingizdan oldin men savol aytdi. Agar men bilasizmi qanaqa sportsmenman? Bu yo'q kelsangiz ham mayli. Shunday zaldan chiqib sigaret chekayotganlardan. Ana shunaqa sportsmenlar ko'rganmisiz aka? Ko'rganman-ku bunaqa sportsmenlar. Shunday zaldan chiqib sigaret chavorib, zo'r triyofka bo'ldi-da, ketayotganlar. Birinchisi men bo'laman. Endi bu vredniy привычкаlardan bittasida bu. O'pka qolmagan 100%. Dixalqa yo'q. Ha? Yaxshi osh yegandek bo'lasan. Zaldan. Ha, реально shunday zaldan. Nega Rossiyada zaldan shunday tushaydim, lekin dietan жестко ushlagan. Men muchni polni просто muchni olib tayladim. Polni olib taylab, nimadan zaldan shunday tushganda ertalab borardim-da, faqat 7 da borardim. Soat sahar 7 da zalga borardim. Shunday tushayotganda Burger King turardi. Qilib o'tib ketdi. Просто shunday o'tib ketdi. Sila voli yaxshi edi o'sha payt. Sila voli bo'lish kerak, birinchi. Yaxshimizlar deydi, shunday o'tib ketdi. Bitta narsani o'zingiz uchun biling. Hamma narsangizni sog'lig'ingizni yo'qotib o'tirib qolish shart emas-ku, zalga kelish uchun. O'zidan xabar olish uchun. Keyin bitta narsa men o'ylayman, yana bitta narsadan motivatsiya olaman. Qariganingda o'zingni qanaqa ko'rish xohlaysan, jahon deyman. Takishda o'zingni ko'tar, mahalladagi narda o'ynatirgan chollarga uxlash xohlamaysanmi? Davay o'zingni ko'tar deyman. Chunki taqdir issiqjon, chunki qariligingizda может yolg'iz qolishingiz mumkin. Не то что keliningizga agar farzandingiz bo'lsa, o'g'lingizga ham agar o'g'lingiz bo'lsa yoqmaysiz. Da. Kerak bo'lsa krizni o'zingiz yuvasiz. Vaqti keladi. Shuning uchun erkak kishiga qiyin bo'ladi, agar o'zini ko'tarib, sal formasini padeshga qilib turmasa, pulga sotib olmaydigan narsasi bo'lish kerak-da. Qaridingiz, boyvachasiz, pulingiz bor, oligarxsiz, lekin sog'ligingiz yo'q. Nima ma'no? Hamma topgan tutganingizni aqlli bo'lsa bolalaringiz ishlatib yotibdi, topgan tutganingiz. Aqlsiz bo'lsa yeb olyapti. Undan ham battar dom prestarelik bo'lishi ham mumkin agar ham nasib qilsa. Emas bo'lsa. Bo'sh vaqtlaringiz, masalan, baram sportdan tashqari bo'sh vaqtlaringiz bo'ladi-ku. Bildim kitob o'qiysiz, din bilan qiziqasiz. Yana bo'sh vaqtingiz qoldi. 24 soat ichida baram bo'sh vaqtingiz qoladi. Kino ko'rasizmi yoki hobbi, rasm chizasizmi? Yo'q, bo'ladi. Haftasiga 2 kun dam olaman. Seshanba, payshanba kunlar hozirgi kunda. Grafik. Dushanba, chorshanba, juma kunlari ertalab 6 dan kechki 10 gacha oyoqdaman. Shogirdlarim uchun, kelib ketadigan odamlar uchun konsultatsiya, boshqa maslahat. Shanba, yakshanba kuni Toshkentda ustozim bilan bo'laman birga. Bo'sh vaqtlarimda asosan tarixiy kinolar ko'rishga harakat qilaman. Например? Endi iloji boricha milliy kinolarimizni ko'rishga harakat qilaman. Unaqa ko'p emas-ku bizda. Bu yaqinda men xursand bo'ldim. Aytayapti, Turkiya bilan bo'lsa ham совместно ishlab chiqarishdi. Unga ancha bo'lib qoldi, yaqin emas. Mendirman Jaloliddin Manguberdning kinosini chiqarishdi. Men o'tirib ko'ra olmadim kinoni ishonasizmi? Men o'tirib ko'ra olmadim kinoni. Haqiqatda ishlagan tarixda men shu kitobda o'qiganlarim bo'yicha chiqarib bergan maksimal darajada.
boyagi sarkardalarni ham, boyagi xonni nimalarni ham, hamma shu saroyda bo'lgan voqealar, mana shu saroyda bo'lgan hamma negativlarni bor-ku, hozirgi kunda men kommentariy yozadigan negativchilarga o'xshataman-da, sotqin xoinlarga o'xshataman. O'zlari gapirsa xafa bo'lib qoladi, ya'ni diktasi bilan jasib o'rganib ketib qolganman-da kommentariy yozganlar bilan. Sen vatandoshingga shunaqa yozib, bo'xton gap bilan yozib, sen xoinlik qilmayapsanmi deb aytaman-da. O'zing vijdonan gapir deyman. Именно o'sha kinoda ham mana shu saltanatni buzib yuborishiga o'sha aynan negativlar sababchi bo'ladi. O'sha saltanatni buzilishiga именно mana shu negativlar sababchi. Qayta aytaman. Mana shu o'zini vatandoshini bir bayroq ostidagi vatandoshini sotgan yoki negativ ko'z bilan qaragan yoki bo'lmasa orqasidan mana shunaqa pichoq urgan, mana shular hammasi negativlar. Hammasi ko'ra olmaslikdan kelib chiqadi hammasi. Ko'rilmas. Hammasini tagida vatanni sotish ham, u narsani boshqa narsa qilish ham ko'ra olmaslikdan kelib chiqadi. Mana shu armiyada xizmat qilganimda ham 1 oy bo'lsa ham ana shu bolalarga shu narsalarni shu darajada o'qitirganman, shogirdlarimga o'qitirishga harakat qilaman. Biza bir bayroq ostida farzandlarimiz. Bizi kuchli bo'lishimiz kerak, vatanga yov kelsin, to'shta oilani, vatanni himoya qilishimiz kerak. Jangga kirishdan qaytishimiz kerak emas. Oddiy kuch birlikda bobokalonimiz Amir Temur Sovet paytida qonxo'r deb ta'riflangan inson. Men o'sha insonni bobokalonimiz deb aytishimga birinchi sababi bitta odatlari bo'lgan ekanda. Namozga turganlarida to Ka'batulloh ko'zlariga ko'rinmaguncha quloq qoqqanlar, Allohu akbar deb. Ka'batulloh ko'zni oldiga kelmaguncha namozni boshlamagan ekanlar-da. Shu darajada shunaqa inson bo'lgan. Iymon kuchli bo'lgan. Iymon kuchli bo'lgan birinchi o'rinda. Sarkarda bo'lasizmi, boshqa soha vakili bo'lasizmi, iymoningiz kuchli bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Iymoni kuchli odam ham nima bo'ladi? Qani odil inson bo'ladi. Odil inson bo'ladi, u insonni sindirish juda qiyin bo'ladi. Kommentariylarga yozadi o'shanaqa nimalarni Ahad Xudoyorov 2 tam nima uzun versiyasi yo 140 megapiksel. Mana shu vatanga Ahad Xudoyorovga o'xshagan o'g'lonlar ko'paysa qaraydi. Xudmayli ko'payasi bo'lsin. Bo'lishga harakat qilsin. Mana Hindistonda Shohruxxon aktyorga hamma o'xshashga harakat qilib prichoska qilib boshlagan-ku, mumkin necha yilgacha. Nu arziydigan insonga qilsin. To'shda ko'chada men bu bemaqsad yurgandan ko'ra. Ustozim aytadi, sen o'zing yo'lingni topib ketasan o'zing yo'nalishingda. Sen xarizmangni qo'shib o'zing yo'lingni topib ketasan. Men senga ishonaman deysan, mendan zo'r bo'lishing kerak, sen mendan zo'r bo'lasan deb aytadilar, niyat qiladilar, duo qiladilar. Har safar borganimda duolarni o'qishga harakat qilaman. Duo qiling ustoz deyman. O'zlari qo'llarini ochib duo qiladi har doim. Ustoz. Men u kishini ustozim deyishdan tipa misol uchun prichoskasini o'zgartirdi, anaqa bo'ldi. Men u narsani o'qimayman, adekvatni qabul qilaman. Xursand bo'laman naborat. O'shaning uchun hamma narsa mana tarixdan misol olishimiz kerak-da biz. Necha marta mo'g'ullar bosib olgani, men oxirgi nimasida o'sha daryodagi sakrashdan oldin men qavmi tarqab ketganini ko'rib bosgan, men yig'ladim o'sha kino ko'rib, ishonasizmi? O'sha kinoni ko'rib yig'ladim. Ko'rmanda. Tikka turib ko'rdim-da o'sha kino. O'sha oxirida ham tarqalib ketganda. Oxirida ham tarqalib ketgan. Tarqoqlik, qarang, buzadi. Mana shu tarqoqlikda hozirgi zamonda mana shu kommentariy yozadi, negativlarni qilaman. Bolalarda vatanga nisbatan muhabbat yoki bo'lmasa bir anaqa yo'q. Qanaqa himoya qiladi deb vatanga qanaqadir Xudo ko'rsatmasin yov kelib qolsa ham. Bergan Qur'onni ham tashab qochadi o'sha bolalar. Birinchi o'rinda o'sha negativlar qochadi. Birinchi o'rinda primoy efir yoqadi ular. Birinchi o'rinda. Primoy efir yoqadi. Qani nechta odam kiryapti. Buni ham bizda qanaqa narsa bo'lyapti, qaranglar. Birinchi primoy. Hozir zamon shunaqa bo'lib ketyapti, bolalar ham shunaqa bo'lyapti-da. Yo PUBG o'tirib o'ynab o'tiradi. Afsuski shunaqa. Men tavsiya beraman yoshlarga mana shu Mangu Berdini birinchi kitobini o'qib nimaligini tushunib Top 5 kitoblaringiz. Qaysi kitoblarni tavsiya berardingiz? Xo'p, men o'zi qarang, kuchli kitoblar bermayman. Top 5 kitob, keyin top 5 kino. Hammaga o'xshab top 5 kitob bermayman. Aha. Hammaga o'xshab o'sha top 5 kitob bermayman. Men hozirgi kunda mustaqil davlatmizda biz. Prosta aytaman, mana shu 5-sinfdan boshlab, hozir 11gacha o'qidim.
ana shu berilgan fanlarni hammasini o'qisin, hammasi bor shuncha ichida. Kerak emas. Baribir hozir men ularga to'playap o'zim o'qigan yoki anaqa kitoblarni o'qimaydi, topa olmaydiganlar ham bor. Mana shu maktabdagilar o'qisin, qolganlarini o'zi topib oladi. U kitoblarga o'tish uchun maktab programmasidan o'tish kerak. Kino. Da. Top 5 kino. Top 5 kino. Endi men o'zi ko'p kino ko'rmayman. O'zimizda milliy kinolardan boshlaydigan bo'lsam, men Jaloliddin menga berdi, mendirman Jaloliddin. Shaytanat seriali o'sha. Keyin bu kino bor. Ulug'bek Qodirov o'ynagan kino bor, nomi esimda yo'q. Syujetini ayting. Tohir Sodiqov qo'shiq bergan anaqa. Imonim pok. Bo'ldi, nima? Taqdirga tan berib yashayman. Yo'q. Jazo. Degan. Jazo. Ulug'bek Qodirov Jazo degan kinosini. Nima qilaman? Keyin bitta meksikanskiy bitta multik bor. Men bu shunday multik qilingan, proyekt shunday qilingan. O'z dunyo bilan bu dunyoni ta'riflaganda. Balin. Tayna Koko. Skeletlar bo'ladi-ku. Tayna Koko. U dunyoga tushib qolsa, mana bu dunyoda predkalarimizni rasmlarini eslamasa, u yoqda yo'q bo'lib ketadi. U yoqda yo'q bo'lib ketaveradi. Tayna Koko. Ana shu multik, oddiy detskiy multik, lekin tagida qanaqa ma'no bor. Вообще. Men uni ko'rib, necha marta ko'rgan bo'lsam, men yig'laganman faqat. U menga shu daraja ta'sir. Biza mana shu tarixni unutish, o'zligimizni unutish bilan predkalarimizni unutish qanaqaligini chotki ta'riflab qo'yganda. Kung Fu Panda. Hamma часть. Bu birinchi o'rinda birinchisi. Bo'ldi, bo'lmasa endi oxirida Skidish. O'sha Kung Fu Pandada mana zo'r o'sha yerda motivatsiyasiz bo'ladi-da. Ajdarho jangchisiga beriladigan anaqa bor-ku, oxirida bundoq ochadi, hech narsa chiqmaydi-ku. Bundoq qiladi, hech narsa bo'lmaydi. No, я не имею права это читать. Ko'p narsani ochsa hech narsa chiqmaydi. Va qarasa o'zini отражениесі turgan bo'ladi. Bu degani o'sha hamma gap seni o'zing qo'lingda. O'zingda degani bo'ladi. O'rdakcha zo'rma beradi. Нет никакой тайны. Нет никакого секрета моей лапши. Har bitta blogerda o'zini fishkasi bor-da. Masalan, Nusrat bor. Tuz bilan nima qiladi? Uniki jitir-jitiram deydi. Cappuccino derdi. Shunaqa emas bu. Sizda tanlovda adashmang. Qayerdan chiqqan bunisi? Qanday kelgan o'zi? Endi buni o'ylab qarasangiz, расшифровкасida tanlovda adashma degan so'zni buni yoshligimizda maktab tanlaymiz, farzandlarimizni maktabga qo'yamiz yoki bo'lmasa ota-onamiz maktabimizni tanlab beradi, o'qituvchimizni tanlab beradi. Bunday sekin-sekin qiziqishlarimizni tanlaymiz. Sport tanlaymiz. Bor do'stlar tanlaymiz. Tanlab qanaqa endi do'stlarni tanlab bo'lmaydi-ku. Chunki o'sha sinfga tushganingizda, endi sinfda samo-собой o'qituvchini tanlaganingizdan keyin shunga qarab sinfdosh do'stlaringiz tushadi-da. Lekin действительно biz tanlaganmiz-da. Nimaga? Biz o'qituvchimiz Gavhar opa bo'lardi, boshlang'ich sinfda o'qituvchimiz, hali ham hayotlar, hali ham boshlang'ich sinfda rahbarlik qilib, o'qituvchilik qiladi, ular uzoq bo'lsin. Birinchi o'rinda bizani sinfdoshlarimiz o'rtasida sizlar murojaat qilib va o'qishga nisbatan anaqamizni IQ darajamizni oshirib bergan o'sha o'qituvchimiz bo'ladi. Sinfdoshlarimiz ichida hammasi Xudoga shukr, sinfdoshlar bir bezori, bir bekorchi unaqa sinfdoshlarimiz yo'q. Imенно shu boshlang'ich sinfda birga o'qigan sinfdoshlarimiz ichida hammamiz Xudoga shukr sohamizning vakillarimizda. Sinfdoshlarimdan bir oyda bir marta ko'rishib turaman o'rtoqlarim bilan. Hech kim bir bekorchi, bir bezdenlik emasda. O'sha o'qituvchimizga nima deydi, hamma ham qo'ya olmasdi farzandlarni. Hamma ham qo'ya olmasdi. Talashdi kishiga qo'yish. Endi men onam o'qituvchi, o'sha maktabda dadamni, otamni onalari rahmatli babushkam ham o'qituvchi bo'lib ishlaganlar taniydi. Bu o'sha sinfga qo'yilganman-da, bez muammolarsiz qo'yilganman. O'sha sinfdoshlarimiz shu yerda juda bir sovrinli sinf bo'lib qo'yganmiz-da, tanlanganmiz. O'shaning uchun Сборник лучших учеников bo'ldi. Shunaqa bo'lib qo'ygan-da. Shu tanlovda keyin litseyimni ham, misol uchun o'qigan litseyimni ham boyagida hayotimizda umumiy qilib aytganda do'st tanlashda, kasb tanlashda shoshmasdan, kerak bo'lsa yor tanlashda ham adashmasak, любой narsani tanlashda adashmasak,
badali umrimiz bo'lib qolmas ekanda. Agar tanlovda adashsak, badali umrimiz bo'lib qolar ekan. Любой sohada ham tanlovda adashmaslik kerak, iloji boricha. Bo'lmasa badali umrimiz bo'ladi. Umrimiz просто tak o'tadi-da, pustaya trata bo'lib qoladi. Hayotda aytibman-ku, uzoq umr ko'rish tarafdori emasman. Alloh bergan umrni mazmunli, baxtli, chiroyli, sermazmun o'tkazish tarafdoriman. Lekin hech qachon men insonlarda sen men do'stimman, sen bir joying kam ajratmaganman hech qachon. Ajratmayman ham. Просто biza tabiatimiz erkak-ku bizaga xo'jayinchilik qilish yo rullit qilishga harakat qilish kerak emas-da insonlarda. Shu biz hech kimni ajratmaymiz. Xudoga shukr ruxsati berib qo'yilgan. O'zimizning aqlimiz o'zimizning qo'limizda. Fitness o'zimiz qo'limizda. Fitness instruktor tanlash bo'yicha ham tanlovda adashmaylik sizcha. Agar men vest tashlashim kerak edi, diyeta ushlashim kerakmi? Diyeta bu aslida yolg'on bu. Buni keyingi podkastda aytamiz, xudo xolasa. Kutamiz. La chance de final bo'lmadi. Finita la comédie 3-podkastda bo'ladi. Rahmat kattakon qiziqarli chaqchaq uchun. Kattakon rahmat, men o'zim uchun kim qancha narsalar oldim. Rahmat takliflar uchun. Sizga kattakon rahmat. Vaqtingizni ayamasdan kelgani uchun xursand bo'ldim. Manfaatli bo'lgan bo'lsa xursandman. Kimgadir nafi tegsa, foydasi tekkan bo'lsa xursandman. Eng glavnisi asosan shu edi. Niyatda bo'lib turib shuncha gap gapirdim.